Bu uchun Amir Temur filmi muvaffaqiyatsizlik uchragan. Bu mavzuni ikkita uchta rejissyorga berishgan. Lekin ular hammasi aytgan shu Spielberg olsin deganda. Ismini aytib o'tiraman. Hozirgi kinoda pozitsiya yo'qligi ko'p. Men kino tanqidchi emasman, men rejissyorman. Arosatda qolgan chal o'zbeklar. Nima qilishini bilmaydi, chap ichirishini ham, turishini ham, ketishini ham. Hali ham Toshkentdan shahrim. Yangisidan bo'lsin. 2000-yillar oxiriga kirdimmi yuz berdi Jahongir aka. O'sha davrda ko'p narsani gapirish mumkin edi. Katta bir yozuvchilar endi bu joy davriga kelsa, siz o'ting, siz to'rga chiqa qoling, siz o'shani yaxshi bilasiz deydi. Hammaga salom, bu Sigma podcast va mening boshlovchisi Quvonch. Bugun Sadul aka yo'qlar, ular ma'lum bir sabablarga ko'ra va bugun bizda Jahongir Qosimov, rejissyor, xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Eng qizig'i biz bilan podkastni ketalayotgan vaqtim, insonlarni surishtirgan vaqtimda Jahongir aka o'zi rejissyorda boshlamaganlar, dastlab aktyorskaga yuqiganlar. Keyin to'g'ridan to'g'ri ham сразу rejissyorga chiqmaganlar. Ungacha ancha jarayon bo'lsa o'tganlar, yordamchi bo'lganlar, montaj, keyinchalik kinoga aylan, Changak filmini olishgandan so'ng edi. Bu film ancha ko'pchilikda katta taassurot qoldirgan va filmni olish jarayoni boshlangan deb aytuvchidi. Va o'zi umuman filmlaringizni ko'rib chiqishni boshlash vaqti, keyin suhbatlaringizni ko'rib, Xurshid Davron bilan suhbatingiz bo'lgan saytda ancha qiziq suhbat bo'lgan ekan. Avvalo vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Сразу boshlaydigan bo'lsam, teatrga borganda o'zi ko'rishdik, avtohalokat spektaklini tomosha qildim, shundan boshlamoqchi edim o'zi. O'sha yerda sizda bo'lsa, bir savol bergan, ya'ni suv yoqalab filmi haqida, keyin Dev bilan Pakana filmini ham ko'rdim va o'sha yerda bitta epizod bor edi, ya'ni suv yoqalab filmida ayol personaj tomorqada o'tirib yozuv bilan oldida endi nima bo'ladi degan va Deva Pakana filmining yakunida men hali qaytaman degan yozuv bilan film deyarli tugaydi va tushirishga harakat qildim nimadirlardir, balki bu filmni davomi olinishigadir, balki bu oxirida qanaqadir Jahongir akaning o'zini gaplaridir va menga rostdan qiziq tuyuldi, yoki filmga qanaqadir qo'shimcha narsa bo'lganmi, bu o'zi nima uchun qilingan bu kadrlar, yoki qanaqadir siz ishlaydigan operatorlarni o'zini shunaqa qiziqishimi bu narsa yoki montajyorlarni? Yo'q, avvalambor assalomu alaykum. Chaqirganlar uchun katta rahmat. Men bu podkastinglarni sizlar aytganlardan keyin bir ikkitasini tomosha qildim. Menga yoqqani uchun keldim to'g'risi. Agar biz uchun juda katta narsa, bizga yoqqanmiz. O'sha savolingiz to'g'ri. Suv yoqalabda oldin Dev Pakanada bordi. Birinchi xronologiya bo'yicha Dev Pakanada olganmiz. Men hali qaytaman. Degan to'g'ri, bu qaysidir ma'noda haligi o'sha terminator bor edi Shvarseneggerda. I'll be back. I'll be back. Я вернусь. Shunga o'xshagan narsa qilmoshin, chunki baribir endi Zulfiqor qaytish kerak edi. Qaytish kerak. Chunki o'sha Murod Muhammaddo'st bu ssenariyni yozgandan keyin Aleksandr Feinbergning kiroligiga yozishgan buni. Bu personaj haqiqati o'lmaydigan, bu haqiqati qaytadigan, bu yashaydigan ming yilligi ya'ni talofatga uchrab anaqaga bo'lgan taqdirda ham, lekin baribir bu tegirmonga tushsa butun chiqadigan personaj va men albatta qaytaman degan bir qandaydir bir optimistik ruh kerak edi. Va shu narsani qanday qilish mumkin edi? Masalan, biz o'sha bir chiqib ketyapti-ku endi, shaharni tark etyapti, tarki dunyo qilyapti, haydalyapti aniqrog'ida, finalda deb bekanadi. Lekin baribir shu alami bor, qaytishiga, boshqasiga degandek o'sha yozini qildik, o'sha trubalarga bir chiroyliroq qilib, Hamid Hasanov operator, o'sha kran bilan atay shuning uchun oldik. Va ikkinchisi u уже Suv yoqalab filmi Erkin Ag'zamni ssenariy asosida. Bu yerda yozganimni sababi endi nima bo'ladi? Chunki mana shu savol to'g'ri, balkim ko'p kritiklar, masalan, shu festivalga borganda nima uchun aynan yozdingiz buni? Nimaga shuni
zakadrim qoldirsa bo'lardi shu shunda ham shu savolga savol tug'ilyapti-ku degan fikrlarni aytishdi-da, men aytdimki, yo'q, to'g'ri, tug'ilishi mumkin, lekin buni vizuallashtirish kerak. Buni qaysidir ma'noda endi nima bu savolni ham o'sha personaj, ayol personajda, o'sha haligi sir ochilgani, boshqasi anaqa bo'lgani va lekin hayotda endi nima bo'ladi? O'sha Tohir Saidov personaji, o'sha Bolta Mardon obrazi endi nima bo'ladi? Keyin nima bo'ladi? Keyin bizning hayotimiz masalan qanday davom etadi? Biz bilmaymiz-ku. Shu ma'noda shuni vizuallashtirishga harakat qildim. Men balkim kimdir tushungan, kimdir tushunmagan albatta, lekin men bitta narsani bilardim, bu albatta pretensiozniy kadr. Pretensiozniy degani bu o'ylab topilgan, aynan qo'yilgan, aynan shu pretenziya nima shu yerda ma'no bor, mandir o'ylab ko'r. Da, iddao borligan. Bu bergan iddao bor degan kadr. Men o'ylagan narsa Jahongir aka o'sha Tohir Saidovni, Tohir Saidov bilan munosabatlarda bo'ladigan ayolning obrazi umuman o'zi bu o'sha mustaqillikdan keyingi O'zbekistondagi juda katta qism ayollarni taqdir, ya'ni erlari Rossiyaga ketgan va ko'plari shu ahvolga tushgan, bunaqa intrigalar deyarli hamma shahar, qishloqda topiladigan va oila institutidagi inqirozni ketib turgan savolda ham ko'rganda bo'ldim, ya'ni xo'p kimdir tirikchilikka ketyapti, kimdirlar amalidan ayrilyapti, bu yoqda ayollar, ularga nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi ular uchun deb. Yana bitta narsa bor-da, u yerda agar sizda bo'lsa, bu aytadiki, "Men shuni yaxshi ko'rardim" deydi. Lekin bermagansiz deydi. Lekin o'sha gapi masalan, Bolta Mardon o'zi film davomida boshdan oxirigacha va undan filmni ko'rsatilmagan joylarda, ya'ni yoshligi o'sha nima deydi, avjiga chiqqan davrda ham, otda yurgan paytida, otda yurgan vaqti ham uni asosiy qilgan ishi odamlarning hayotini osonlashtirish, ular muammosini hal qilish bo'lganda va u yaxshilik tomon intilgan doim, lekin o'sha jarayon o'zida kimdirlargadir qalbini og'ritgan va noto'g'ri ishlarga ham yo'l qo'ygan, ya'ni maqsad yaxshiligi har doim yaxshi oqibatlarga olib kelavermaydi degan xulosa ham chiqadi, chunki u oxirida mana umrini oxirida xulosa qiladi, keyinchi o'g'liga kelganda kimdir agar kinoni ko'rmagan bo'lsa ozgina o'tkazib yuboringlar, keyin boshqa savol o'tgan bo'lamiz. Umrini oxirida u qayta xulosa qilib, yo'q, seni majburlab uylantirmayman, o'zing nimaga uylan, o'zing yoqtirgan qizga berish mumkin deydi. Lekin u filmlarni ko'rish jarayonida men bitta savol tug'ildi-da, qanaqasiga buncha jasorat? Chunki mana bitta epizodni aytaman, balki polvon Toshkentga kelgan vaqti simpozium saroyini olib o'tib ketadi. Va simpozium saroyini olib o'tib ketishi qolganlarni u shahar atrofida o'tishlardan ozgina uzunroq qilinganda panjaralarga qanaqadir urg'u berilganda va men o'yladimda, chunki hozir panjaralar yo'q simpozium saroyini oldida. Va polvon o'tib ketadi, ana masalan, hozirgi men yosh odamlar panjaraga ko'zimiz bilan qarab qarayamiz-da, a polvon u sezmaydi ham atrof shu o'tib yuribdi-da. Va men o'yladim, Jahongir aka, keyin masalan kinodagi leksika, odamlarning gapirishi va umuman aytiladigan gaplar, masalan men xudo bo'lganimda deyiladi nimada, masalan 18 kvadratda o'sha vizot moshoradigan odam men xudo bo'lganimda gapira oladi va uni qaytarma, bu yoqda o'zi mullalarni yomon ko'rib yurgan odam uni qaytarmasa ko'lak kofir katta gapirma debdi. Jahongir aka, hech qanaqa qandoq bu shunchaki tajriba bo'lganmi yoki siz oldindan boshidan shunaqa qanaqadir nima deydi status quo'ni buzish va doim chegaralarni sakrab o'tishga harakat bo'lganmi? Avvalambor bu asarda bor edi. Asarda bor. Masalan, bitta narsani aytdi sizga, agar haqiqiy rejissyor bo'lsa, san'atkor rejissyor bo'lsa, u asar tanlaydi. Demak, asar, chunki ko'p ssenariy o'qiymiz, kimdir olib kelib beradi, kimdir mana o'qib ko'rgin deydi, yo bo'lmasa mana buni o'qing, ja kino bop ekan deydi, men zo'r yozdim, faqat shundan zo'r kino chiqadi, o'z qalam olishingiz mumkin deb olib kelib beradiganlar yoki bo'lmasam o'sha badiiy kengashga olib keladigan ssenariylar ko'p. Shuning uchun rejissyor tanlayotganda albatta o'ziga yoqqan yaqin mavzuni olib tanlaydi, xohlasangiz xohlamasangiz. U puliga ham qaramaydi, boshqasiga ham qaramaydi. Man haqiqiy san'atkor rejissyorlarni aytyapman. Shu jumladan o'sha Murod akani ssenariysini, Murod Muhammad do'sti ssenariysini men birinchi o'qiganimda даже Murod aka mendan so'raldi, kim qo'yishi mumkin mana shu asarni, sen o'qiding dedilar-da, masalan palonchi rejissyor qo'yaman deyapti, pistonchi qo'yaman deyapti. Men aytdimki, yo'q, ular yaxshi qo'ya olmaydi dedim. Yo'q, dedilar,
kim qo'yishi mumkin yaxshi dedilar. Bormi o'zi shunaqa nima aytdim, bor, bitta odam bor dedim. Kim dedilar? Jahongir Qosimov deganman. Men endi tanishgan paytim odam bilan. Endi tanishgan vaqtingiz. Hali endi men bilaman Murod Muhammad o'ziga yozuvchini, u endi Jahongir Qosimov degan rushni tanimagan bo'lsa ham kerak. Chunki shundanda shunaqami dedilar-da, qani bo'lmasam bir sinab ko'ring-chi, rushchasiga ssenariy yozib ko'ring-chi dedilar. Va menga shu ssenariy yoqdi. Haqiqatda o'sha aytayotgan gaplar yoki 18-chi kvadratda, undan keyin 18-chi kvadratda qildi. Mana shu o'sha muhit mardikorlarni ko'rsatishlar Pekinada kelib, bejiruvchi chol nevarasini yuborib, mayli endi man inson boqolmayman, inson bir tuzuqroq bir ish yo'q, shaharga borsang o'zing eplab ketarsan deb o'sha sodda polvonni bizga jo'natishing shart emas, muhim o'zingni epladi. Ha, pulni o'sha pulni yubormagin deydi, o'zingni ish qilib eplagin. Shu yerga kelishi, u yerda o'shaligi og'ayni oshna og'aynilarni uchratishi, keyin birga haydab borishi, bu bizani ovqatimizdan pulini yeb qo'yyapti. Yoki bo'lmasa o'sha Fotih Jalolov vodiyda borib gaplashganda qarz bo'lib qolgani, shuncha ishlayotgani. Eng boshida o'zini ham qishloqlarni kvartirasiga sig'maydi. Sig'maydi. O'zini ham qishloqlari bo'lmasa, ular xohlaydimi olib qolish, lekin sharoit. Da, sharoit shunday narsalar. Obstoyatelstvo deydi-ku. Da. Lekin masalan, hozir xayolim borida berib qolay bu savolni, bir vaqtlar Toshkent non shahri edi. Lekin sizni filmlaringizni ko'rib, keyin o'sha davrda olingan boshqa filmlarni ko'rganimizda, aynan 2000-chi yillardagi va hozirgi umumiy hali ham Toshkent non shahrimi? Albatta, chunki odamlar keladi-yu shu yerga. O'sha non topgani, ish topgani, bu umuman mana shunaqangi katta shaharlar muammosi o'zi aslida. Ham yaxshi tomoni, ham fojiasi ham shundada katta shaharlar. Chunki siz xohlaysiz, xohlamaysiz, hamma pullar shu yerda aylanadi. Xohlaysiz, masalan, Rossiyani oladigan bo'lsangiz, Moskvada, Sankt-Peterburg deymiz. Bitta masalan, shu Toshkent, yaxshi mana Samarqand, mana Buxorolar sal bir qandaydir bir pullar aylanadigan bo'lib qoldi. Amerikada ham xuddi shu New York, Washington, yana qanaqa bir ikkita masalan, katta-katta megapolislar. To'g'ri, Amerikada masalan, qaysidir bir shtatda o'zini bir bari poytaxtga aylanadi, o'sha yerga poytaxtdan markaz bo'ladi, hamda shtat markazi bor baribir. Baribir markazi bor. O'sha yerga odam talpinadiki, o'sha yerda demak, qandaydir bir ish topiladi, boshqa qiladi. Bu umuman ham katta bir shaharlarni ham yaxshi tomoni. Uni o'sishi, kengayishi, boshqasi va ikkinchisi o'sha fojiaviy tomoni shundaki, faqat shu yerda aylanib qoladi, shu yerda qiladi. Va shu jihatdan Toshkent qaysidir ma'noda o'sha nom beradigan shahar. Shahar nom beradi, balki pul beradigan, demak pul nima uchun? Nima deydi, kapitologiyamiz-ku Marksda, dengi tovar, dengi deydi-ku. Aynan shu qatta pul aylansa shu yerda, demak o'sha siz qandaydir bir o'zingizni baxtingizni topmoqchi bo'lasiz. Va shu ma'noda Dev Pakanada shu baxtni qidirish va shu yerda yashab yurgan Zulfiqor da Toshkentlik. Eng qizig'i uyini sotmoqchi. Uyga qara. Aslan qolgan kinolar choyga o'ting, boshqa o'ting. Aslan biz kinolar ham qo'yganmizku, kimdir uyga odam olib kelsa, chiroyli gaplar gapirib, nima qilib aytadi-da, kelishi bilan sotish haqida gapiradi-da. Kelishi bilan xaridor chiqmadi, unda boshlanadi-da. Bo'lmasa bu hali bir tiyin puli yo'q. Keyin qarzni uzilib ketarsan deydi. Senga ana chigiroq qilaman deydi. Endi bu asar, bu o'sha avvalambor dramaturgiyasi, xarakteri. Men umuman birinchi asar siz o'qiyotganingizda, kinoda ko'rayotganingizda ham shuni birinchi o'rinda bu xarakter. Xarakterni siz ko'ra olishingiz kerak, deb qaysi situatsiya tushishdan qat'iy nazar. Ana shu xarakter bo'ladigan bo'lsa, mana Bolta Mardon, Zulfiqor, deylik o'sha polvon, yoki bo'lmasa o'sha kinoda aytilgan otarchilarni boshlig'i, boshlig'i ham bu juda zo'r bir joyda oxirida aytgan shashirma oldida gaplashadigan, masalan o'sha dialog, masalan kinoni hali tushunmagan bo'lsa, mana kinoni ma'nosi deb qo'ygandek bo'lgansiz-da, ya'ni kinoni tushunmagan bo'lsa, mana kinoni ma'nosini beraman, ya'ni amali bilan katta odamlar bo'ladi, poyligi bilan katta odamlar bo'ladi, shunchaki katta odamlar bo'ladi deydi. Mana shunchaki katta odam bo'lish uchun hammasini berishga tayyor bo'lishman. Lekin ana Dev bilan Pakanaga batafsil to'xtaladigan bo'lsak, masalan juda ham mashhur kino Forrest Gump bor AQShda. Va masalan Forrest Gump'ga shunchaki mazza qilish uchun ko'rgan odam, bu bitta sal boshqacharoq bolani
qanaqadir qiziq hayot deb o'ylaydi, lekin u kino aslida bitta katta tarixiy davrni shu bir shaxs orqali ochib berishga intilishdi. Va Dev bilan Pakanada ham sarguzashtdan ham ko'ra atrofni och, masalan, kinoning ikkinchi qismida bortib ketadi. Aynan o'sha xorazmlik qiz qo'shilganda, aynan ular o't nima deydi, masalan, orzu qilish mumkin bo'lgan hayotning yuqorisiga chiqqanda, o'sha Murodxon aka bilan, aka bilan tanishganlarida, unga ishga kirganlarida o't ularni hayoti puli paydo bo'ladi. Halimaga narsa sovg'a olishimiz kerak dedi. Lekin o'sha yerda ham oylik tayyorlaymizmi dedi Halima. Yo'q dedi, xafa bo'ladi dedi-da. Kontrastda Xogarlarga nisbatan mana Nurmat bor edi. Avjiga chiqqan, kelib kaltaklab ketadigan va oylik tayyorlasang xafa bo'ladigan Halima ham bor edi. Va aytganingizda bular asar, lekin masalan kitoblarni ekranizatsiya qilishda bizda qanday muammo yo'qdi. Lekin masalan tarixiy shaxslar, voqealarga kelganda qanaqadir masalan Nucha Amir Turi filmi muvaffaqiyatsizlikka uchragan olinganda. Juda katta loyiha bo'lgan deyishadi. Juda katta. Juda ham katta, juda katta umidlar, pullar va qancha katta jamoa, odamlar, umuman davlat tomonidan ham eng boshlang'ich davr belgisi va lekin nimaga muvaffaqiyatsizlikka deyapman? Balki siz unday hisoblamaysiz, lekin masalan film emotsional sizni bog'lamasa, menimcha muvaffaqiyatsizlikka uchragan bo'ladi va tomoshabinni bog'lamasa o'ziga. Masalan, Dev va Pakana meni bog'laydi, Moltamardon meni emotsional qanaqadir bog'laydi. Masalan, shunaqa Madide o'zidan nom qoldirgan, doimo ravishda to'g'ri ishlash harakat qilgan va umrini oxirida ham shunday harakat qilayotgan odam bo'lish. U qanaqadir, deydi, primer podrajaniyalar hammasi, ya'ni masalan, polvonning o'zini nimasi ham. Lekin tarixiy kinolarda bunaqa sezmaysiz o'zingiz ko'rayotganda. Mahz Bruni ishini tanqid qilmoqchi emasman, chunki men bunga asosim ham yo'q. Sabab men kino tanqidchi emasman, men rejissyorman. Lekin kinoni ko'rganda albatta o'z bahosini berasiz-ku. Tomoshabin sifatida. Tomoshabin sifatida. Albatta bu film juda katta umid bilan boshlangandi. Juda katta umid bor edi. Chunki bilasizmi, 96-97 yillarda mustaqillikdan keyin albatta o'zbek xalqiga bir qahramon kerak edi. Da, masalan, shu bayroq qilib ko'taradigan haqiqiy kim bo'lishi mumkin? Navoiymi? Shoir Boburmi? Bari Hindistonga ketib qolgan yoki bo'lmasa Shayboniymi Bobur bilan urushgan yoki kim haqiqiy o'sha qahramon o'zbek xalqini endi deylik o'sha agar o'zbek deydigan bo'lsak shu Movarounnahr umuman katta bir imperiya tuzgan aynan o'zimizni Shahrisabzdan chiqqan Timur bobomiz. O'zligimizni anglashga yordam beradigan timsollardan biri. Eng katta timsolni desak bo'ladi. Eng katta timsol. Eng katta to'g'ri u imperiya tuzayotgan albatta qon ham to'kiladi, boshqa ham bo'ladi. Endi mana shu sobiq ISR davrida mana shu Qonqo'r Chingizxonlar bilan birga bir rangga tayyorlatib qo'ygandi, lekin baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi u Iskandar Zulqarnay bo'ladimi? Yoki bo'lmasa boshqa bir imperiyalarni tuzadigan bo'ladimi? Baribir bu albatta o'ta qon to'kiladi. Hech kim kelib biz siz imperiyangizga qo'shilamiz, kamdan kam qo'shiladi. Masalan, AQSh davlati tashkil, AQShni yaratgan o'sha federalistlar, AQShning otalari deyilgan odamlar o'zlari quldor bo'lgan. Juda yomon ishlar qilishgan, ba'zilari o'ta qahrli odamlar bo'lgan, lekin hozirgi kunda ular baribir AQShning yaralishini otasi hisoblanadi va timsoli va o'sha AQSh hozir yashaydigan prinsiplarni qurgan odamlar hisoblanadi. To'g'ri. Shuning uchun men aytmoqchimanki, tanganing ikki tomoni bor-da. Va Amir Timur kerak edi shu shaxs. Haqiqatan katta imperiya tuzib, katta bir o'zbek xalqini dunyoga taratgan, keyin o'zini nafaqat aniga, o'zini renessansi ham bor edi. Undan keyin Mirzo Ulug'bek. Undan keyin butun boshli imperiya qurgan. Masalan, o'sha shaharlar, Samarqand shahri. Madaniyat shakllangan. Juda-juda katta narsani olib kelgan katta bir bobokalonimiz. Bu shu haqida albatta kino qilish niyati bo'lgan va shunga katta mablag' ajratilgan. Lekin, bilasizmi, balkim biz o'sha paytda kinochilar shunga tayyor emasmidik? Balkim bizda hali shunaqangi infrastruktura tuzilmaganmidi? Va unaqa desak, agarda bir ssenariy tomonidan olib qaragan taqdirda ham buni masalan o'sha qiziqishi boshqasi bilasizmi bitta yana ayb bor deb o'ylaymanda shu kinoni yaratilayotganda rahbariyat masalan o'sha deylik nima deydi o'sha ish beruvchi hukumat
mushu filmni albatta bir qaysidir ma'noda pafosli qilib. Ha, ular shu narsani xohlaydi. Xohlaydi. Xohlaysizmi? Chunki shu endi Amir Temur bunaqa emas. Amir Temur unaqa qila olmaydi. Amir Temur mamlaka i haykalga aylantirib qo'yish mumkin-da. Chunki dramaturgiyaning o'zini qonun qoidalari bor. U albatta yiqilish kerak. U albatta oyog'i masalan qandaydir qanaqadir ichki jarayondan o'tish kerak. U balki ulg'ayar, balki qanaqadir xulosalar hosil qilar, qayerdadir xato qilib, xatosini tushunib, sujet yurish kerak, konflikti bo'lish kerak. Albatta. Chunki u aylanib, hammani yengib, chiroyli ishlar qilib o'tketsin, bu zerkalmas. Zerkalmas, u zerkalmas. Lekin shuni natija shunaqa bo'lish kerak. Final shunaqa bo'lish kerak. Hatto aytgandek, pafosni ko'rganimizda, no ichki jarayonda uni u tirik odam-ku, yanishishi ham mumkin, boshqasi ham mumkin. Mana shu jihati manimcha xalaqit bergan bo'lsa kerak, ya'ni o'sha ijodkorlar bilan o'sha deylik kim zakazchik deymiz o'zbekchasiga buyurtmachini. Buyurtmachini. Ya'ni ko'proq u yerda ijodkorlar emas, buyurtmachidan masalan. Endi albatta pullik buyurtmachi beradi. To'xto zakazvet, ichimlikka to'lagan qo'shuvni ham zakaz qiladi. To'ppa to'g'ri, kim pul to'lasa o'sha qo'shuvni zakaz qiladi. Bu bir tomonda Gollivudda mana shu tomoni bizdan farqli o'laroq. Chunki u davlatni zakaz emas, u faqatgina kommersiyani o'ylaydi. Lekin kommersiyani o'ylaganda ham u masalan 10 ta film oladigan bo'lsa, shundan 8 tasini kommersiya qiladi, haqiqiy Gollivud kolleksiya qiladi, haligi kommersiya qiladi, lekin 2 tasini mana shu festival bu bizar Paramount Pictures degan kompaniyani esdan chiqarib olamiz, kontaktda film deb o'ylamasin bizani. Biz ham mamlaka filmni qilamiz. Deb butun borli pulini umuman haligi nima deydi bir tiyin pul olib kelmaydigan deylik o'sha avtorskiy film deymiz yoki bo'lmasa o'sha interstellarlar bunaqa terminatorga bunaqa tushadigan tomoshabin interstellarga tushmaydida. Masalan oxirgi ko'rgan misollarimdan bunga bittasi masalan Damien Chazelle bor oxirgi chiqqan yosh rejissyorlardan La La Land kan deydi boshida nima deydi aytganday tijorat kassa bo'lib nima deydi ommaga kirib ketadigan qilib kino olganda va oxirgi kinosi Babilon edi ya'ni Bobul aynan kinoda ovoz paydo bo'lib nima deydi Gollivudning aynan 20-30 yillardagi hayotini olganda va u shunchaki 4 ta film olgandan keyin juda katta tanqidga uchradi. Kassaviy provol bo'ldi, lekin kinodan maqsad ko'pchilik yozganda u prosta kinoga bo'lgan muhabbatini ko'rsatdi xolos. Ya'ni masalan kinoning oxiri qanday tugaydi? Kinoning oxirida shunchaki kinoning tarixi bo'lgan titrlar chiqadi. Ya'ni kinoni o'sha boshlangan davrdan hozirgacha kelishini belgilagan kadrlar, ya'ni kimdir ishlari o'sha Metropolis filmlari, Chaplin, shularni hammasi ketma-ket qo'yib chiqqan, oxiri masalan Chaplindan boshlangan kadr nima bilan tugaydi? Avatar bilan tugaydi. Kino qayerga keldi degan ma'noda va u prosta kinoga bo'lgan muhabbatini ko'rsatdi. O'sha vaqtda ishlagan aktyorlar, rejissyorlar muhitda. Siz aytgan narsa, ya'ni 3 ta zo'r masalan tijorat kino olib qo'ydida, bekor yurib ketmay, mendan keyin nimadir qolsin deb shunaqa qatta kino olib ketdi. Spielberg kesing. Noshida faqat faqatgina shunaqa tijoriy chelisti degan har xil filmlarni olib, Indiana Jones'larni olib, keyin Space Shinglerni oldi-ku. Qani endi bu masalan man ololmayman, man qo'yilaman kerak emas deganda yo sen yahudiysan, sen olishing kerak, shu sen olishing kerak degandan keyin o'ylab, chunki qo'rqqan bu mavzuni ko'tarishga. Bu mavzuni 2-3 ta rejissyorga berishgan. Lekin ular hammasi aytgan shu Spielberg olsin deganda. Va u haqiqatda shu filmni juda qildi. Yoki bo'lmasa o'shaligi Spasenie rida o'rayinani qarang. Bu haqiqiy kino edimi nima shuni? Ya'ni o'sha inson haqida. O'sha nechta o'sha bitta bolani qutqarib qolishi nechtasi halok bo'ladi. Lekin shuni qarang Amerikani deylik o'sha g'oyasini humanistik g'oyasini ko'tarish ma'nosida qilinadigan filmlar mana shu holatda ham bo'lishi mumkin. Albatta uni masalan haligi ura qilish shart emas. Mana shunday bir kichkinagina bir mavzu bilan orqali ko'tarish. Chunki Amerikada aytyaptiki o'sha Space Shinglei anaqada nima deydi haligi Spasenierda o'rganish. Serjant Rayanni qutqarish. Qutqarish. Dediki to'g'ri deydi. Odamlar o'lishi mumkin, lekin nasl qolish kerak. 4 ta o'g'ildan bittasi jim bo'lsa qolish kerak deydi.
to'rttasi baror o'lishi mumkin emas deydi. Bittasini olib qolishimiz kerak deydi. Hozir menga 18 kvadrat deb epizodni aytib beryapsiz. Ana bittasi axlatini tashlab o't to'rasiga shimoladi. Mana to'rtta bolam borsa, ey, nomard deydi. O't to'rasiga hech qaysi uylanmagan. Sen nima to'rtta nasl qorar ekan? Komandir, ortimda to'rtta bolam bor. Yetim qoladi deb qo'rqsam. Atrofingda 30 ta yigit bor. Aksari uylanmagan. Sen olsang ortingdan surgoding qolar ekan. Ular bo'lsa kim qoladi? Mana shu orqali ketaman. Men 18 kvadrat yana bir narsa nima uchun shu sinlarini tanlanib qo'yaman dedim. Chunki u yerda o'zi vatan to'g'risida. Lekin biror marta vatan uchun olg'a, vatan uchun qarshimiz kerak. Yo'q-da, bo'lmasa anu bu uchastkavoy bo'la. Endi Afg'onda xizmat qilgan bir joniga tekkan o'sha o'zining tirikchiligini ko'rib yurgan bir odam. Bo'lmasa o'zining hayotidan muammosi ham yetarli, hayotidan xursand ham emas. Anu nima deydi, hech kimga yaxshi ham gapirmaydi, kelgan nima deydi, o'tgan urug'ini ketgan ketmon o'tirgan odamda ip yo'qda u qanaqadir nimadim Yunonistonda qadim Yunonistondagi qanaqadir Gerakga o'xshagan qahramon, u titan, hamma narsaga tayyor, odamni qutqarishni xohlaydigan. Mana shu butun obraz bo'lishi kerakda, ya'ni hamma tomonlama. Masalan, brilliant gavhari qanchalik grani ko'p bo'lsa, shunchalik ko'p yaltiraydi va shunchalik qimmatbaho bo'ladi. Qahramon ham xuddi shunaqa. Bir tomonlama bo'lmasa kerak. Faqat o'pdan faqat nima deydi, faqat yaxshi, hech qanaqa yomonligi yo'q. Masalan, yana Devlan aka nima aytadigan bo'lsa, o'sha Murodxon aka, o'sha otarchilar boshlig'i. Boshda qarasangiz, yovuz, yomon, siz umuman nima deydi, nima qiladigan odamda va kino jarayonini ko'rib borasizki, uni ham qanaqadir mardliklari bor. U ham qanaqadir chiroyli ishlar qiladi, ayniqsa filmni oxiriga kelib. Uni ham masalan polvonga eng yaxshi munosabat qilgan va nima deydi, qolganlardan nisbatan kamroq foydalangan odam ham aynan shu edi. Bo'lmasa o'sha nimani olib keladiku haligi to'chori pufani navarasini olib keladiyu shu nima navarangizni hisobga ko'rib yurmoqchi bo'lsa, navari kerakmili odamlarni gapimi deydi, gap kerakmi deydi. Rostmi? Chunki juda ko'p talantlar mana shu bir qandaydir endi bitta mavzu shunday ko'tarilganku, lekin ko'p talantlarni hali boshlanishidan shunaqangi prodyuserlar yoki eksploatatorlar yeb qo'yishi ham mumkinda. To'yma to'yma berib. Конечно. Конечно. U boshqa narsaga tug'ilgan, u boshqa narsaga yaralgan, u katta bir san'atga yaralgan. Lekin uni shunday chaqatanga mayda-chuyda qilib. Kimdir pul sochadigan, chol baqiradigan to'yda. Va menimcha bu aynan polvon restoranda birinchi quruqchi kishi kiradi-ku, otib yuboradi ikkita uchta pul sochayotganlarni. Shu menimcha bir o'zingiz hayotda ko'rgan va bo'lishini juda ham istagan narsa, kino chiqargan bo'lsangiz. Agar masalan ismlar aytib o'tiraman, hozirgi kinoda aynan nima deydi, pozitsiya yo'qligi ko'p insonni o'zidan qochiradi. Mana Dev bilan Pakani ssenaristni va aynan sizni qanaqadir pozitsiyangiz prям ko'ring, u yerda shaxsiy qanaqadir imzo bor, ya'ni munosabat bor, ya'ni shunchaki voqeadan voqeaga o'tmayapsiz, siz sezib turasiz. Masalan, rosa vaqt edi-ku, Obatasonov kirib, mavnol, yo'qot yulduzni, yo'qot Sherali'ni deydi. Panjani qo'ydi. Oxirida chiqqanda, xo'jayin panjani kesgisi, ministrni jiyani padariga. Oke, panji kim o'zi? Ministrni jiyani padariga la'nat. Bu ham bir qandaydir bir masalani o'sha Zulfiqor o'zi bilgan bilmagan holda o'sha piar kuchli piar qilsa shu panjani ham zvezda qilib yuborish mumkin degan qildi ham. Qildi ham, televizorga chiqdi-ku, o'shani chiqardi-ku. Lekin menga kinoni eng tasvirlangan gaplardan bittasi, mana bu jiletkani yechib qo'ysak qanchalik qadring bor deb savol beradi-ku. Te bilan pakani masalan unda ishlatilgan aynan fikrlar bor-ku, aynan aytaylar epizodda to'xtatilib, qanaqadir voqeadan keyin yasalargan xulosa yoki masalan polvonga polvon o'zi как tomoshabin ham polvonda yo'q qoladi, chunki polvon passiv kuzatuvchi, u voqeada aktiv ishtirok etmaydi. Voqeada sujet aktiv odamlar umuman boshqa. Polvon aytadi, menga bitta qora ish bo'lsa bo'ldi, uni boshqasi qiziqtirmasdi va jarayon yuraverasiz, keyin o'zingizni polvonda sezasizda. Lekin kinoda ishlatilgan gaplar hozir ham aktual aytiladi. Masalan, katta odam yo ministr bo'ladi yo mafiya bo'ladi deydi Zulfiqor. Hozir ham aktual shu
Yo'lak deyarli hamma gaplar o'zi. Yo'q, zar yo'q zo'r deydi-ku. Lekin o'zi Zulfiqor oxiri gapi. Biz novos boqamiz deydi-ku oxiri. Qo'pol qilib aytganda juda ko'p o'rtoqlarimizni o'qishni bitiryapti-da, shekiryapti-da, qayerda ishlatibdi-da. Oxiriga yiqqan pulini uyga jo'natib, yuzaga 10 ta, 20 ta mol qo'yib, shu bilan hisobiga mashina uyga ko'taryapti. Oxir aylanib o'rgilib borib mol boqyapti hammasidan ko'rib. Bu qanaqadir. Bu menimcha bu avtor g'oyasi, albatta o'sha ssenariyda bir narsalar bor edi. Men ba'zi bir narsalarni balkim tushunmagandir ham o'qiyotganimda, hali aytayotganingizdek juda bir tegiga yetib menga, lekin shuni ichida qandaydir bir ma'no, mag'zi borligini ayniqsa bilardik. Syomka paytida biz shuni tushunadigan bo'ldik-da, masalan o'sha aktyor rahmatli Omid Asomovga tushirayotgan paytda ham optika mening monologiz bor-ku dedim, haligi polvon keladi-yu yig'lab mochi berdi anaqaga deydi-yu, keyin juda uzun zo'r monologi bor Omid Asomovga degan. Omid Asomovning monologi bor. Deydiki, kimga o'shanga beradi deydi. Sen buni bu televizorga chiqish kerak. Bu deydi. U sen emas, Murodxon akani tanlagan deydi. Sen degan. Chunki deydi, u g'itchagini olib qo'ysang deydi. Sen yig'laydi. Xafa bo'ladi deydi. Agar olmasang deydi, uni kimdir sen chiqarolmaysan televizorga. Uni chiqaradigan bo'lish kerak. Chunki sen tengi emas. Sen tengi halma deydi. O'sha uy bo'lib, ro'zg'or bo'lib, senga yordam beradigan. Mana shu yerda Obid Asomov o'zining ham fojiasi bor endi. Chunki xolis muallimiz bu sahnada baribir kimnidir qiziqtirish kerak, kimnidir kimgadir yoqish kerak aktyor sifatida, qiziqchi sifatida. Menga bir voqeani aytib berdi-da. Endi men aytsam bo'ladi, Ozod aka yo'q bo'lsa. Shundan keyin mana shu odam shu filmda o'ynash kerak degan fikrga paydo bo'ldi-da. Shuni keyin Murod akaga ham aytdim-da, Murod aka shuni olaylik siz. Qarshi edim Muradaga, chunki sen Jahongir uni olib kelmoqchisan, sen shu bilan kassa yig'moqchisan, kassa film qilmoqchisan. Ha, aytgancha odamlar bilmaydi, Obid Asomov nima deydi, davr uchun eng mashhur va shunaqa, sen shunaqa komediyani o'ylab olsang, rok zvezda deb bo'lgan, Amerikada rok zvezda qanaqa aytgan bo'lsa, Obid Asomov bo'lgan. Shunda. Menga bir voqeani aytib berdi, Obid Asomov. Yosh bo'lsa ham optika dedi, nimagadir. Aytdiki, Jahongir akanda akam o'lgan, akam bilasiz-da dedi. Ha. Shu akam o'ldi dedi-da, janoza turibmiz dedi. Shunda mayitni shuni olib borib, ko'mib, yana qaytib kelib turibmiz, endi oshlog'aylar kelyapti, keldi, ketdi, adam turibdilar, belvo taqib, tamom bo'lgan. Akam qanaqa o'lganini bilasiz, sahnada o'tib qoldi, sahnada gapirayotgan paytida haligi intermediya ijro etayotgan paytda Hamza teatrida uni syomkasi ham bor edi. Televizor Haybat aka degan Aliyev degan rejissyor rahmatli u syomka qilayotgan bo'lgan. Bu mana mana shu tadbiri nimani. Shunda Sobit Asomov chiqib gapirayotgan paytida yiqilgan. Ne hamma o'ylagan bu intermediyani bir qismi bo'lsa kerak deb chapa chalishgan, lekin keyin ancha yotganu keyin partani yopishgan, o'shanaqa nima kulisda partani yopishib doktor chaqirishgan, boshqa qilgan, ichkariga olishgan, bir orada 3-4 minut o'tgandan keyin, balkim yarim soat o'tgandir, man hozir xabarim yo'q, lekin chiqib uzr, mana shunaqa Sobit Asomov hozir sahnada jon berdi deyilgan, tomosha tugagan, tomoshabinlar hayron qolgan, nima qilishini bilmaydi, chapa chalishini ham, turishini ham, ketishini ham. Shu hammani ko'zi o'ngidada sahnada, bu bir baxt deyishadiku, mana aktyor shu sahnada man ishlab turgan paytimda shu jonim uzilsa deb shunaqa niyat qiladi, balkim bu ham bir baxt, aktyorni baxtidir. Shu bilan birga biz turibmiz, oshna og'aylarim keldi, har xil otini aytgani yo'q kimligini, keyin kelib ichkariga kirib patrol o'qishdan keyin tashqariga chiqib, nima bo'ldi, nima unaqa bo'ldi deb surishtirdi. Shundan keyin man qarab Obid dedim, yangisidan bo'lsin kelib qolgan janozada, hali ulu hali bitta sovumagan. Shuni man ko'z oldimga bir qorong'ilashdim, deydi, man nima qilishimni bilmay ichkariga kirib, hech kim yo'q xonaga kirib bir soat yig'ladim dedi. Men ham odamman dedi, man ham dedi, yaxshi yomon kunlarim bo'ladi, nahotki bular mani faqat shu qiziqchi deb qabul qilsa kerak deb, Jahongir aka man dedi,
شما من چون من کیم لیگ من این دنگ ندم بلند آزادی دیمک من بلند آزاده آقاین ارتاق دوست انسان مز با بلند قزقش سیکم من دیگم فکر کرده من گذاه ده آباد قزقش لیکن تو خودت سلیقم من قزق ماست قزق ماست شونی واقعی نگابر برده من بلدم کیم بونی ایچیده بر کیت بر درد بارده بر کت بر آنکان درد بارده بر بدون آنم درد بارخم کیگن میتونم شو بله سعی نیستن شونه آمد و نیست شونه دادم و اشته منالوگه ده ایستدم شونه که دیگه ایستدم شونه پروبا پایت دادم میتونم شونه دادم هیچی سس کیم سام سس اوزیز پلوانه ماست سس اوزیز اشته لیگ خوارزم لیگ قز بارکو شو تصور دقنین دادم شونه حیات حقیده سیز که شو سیز که کلی باسه کم گیدو مچی بیرش کم تایار بولده اکتور خوب آقا بید کنده پلو چون یعنی این اقلش شون یعنی بطون وشو افسوس که من شو اکتور نه اکینچی یومان تامانه نیگاتیف تامانه نه شون تامان دن اوتکن سیز که سیز دیان نگه که این او باشقه چه بمانه لبنه شونه بخشی باشده و اوزگه اوز حقیده استوریان گپردی یعنی او قز تورسته گپریپت لیکن واخوانن کی اوزنه حیات خچه گوزنه گپ خچه اوزنه اوزنه دارد زولفقارم شو زولفقارم خودی شودن شما سیز زولفقارم اگر او شت اوزده بر ایلن بر بالا قلب بر اوگه موچی بیر بر اودن بر انا خب لورنه رالگی ایشنه قل نما ایشگنی سوغا فایدسن اول دیگن گپتن من شو مناده مومن بو فقط که نه سنتکار کم هست مومن بو آدمزاد که تگیشتی نسه ده چونکی سیز خاخلیست ما خاخلمیست ما خد که قچان در کمپرمیست که بارشیست کریده کم بدراده اگر سیز اویزی یو ممنقه بولش کری من ممنقه منسه سیز بود چنقه مسیم بار میمو گپ نیست چون یوش بولش ممکن، لکن حیات توز کمپرمیس لردن تشکیل توب کم است. یعنی هر دوین مگر کنش. بعض وقت لر مثلا از چیزی که نتوان روشیز ممکن در خیز در مسیر، لکن دوین ماست. دوین ما ماست. دوین ما ماست. لکن پالوان مکسیمالیست ده. پالوان تنها ماست. خود اینجا اون تاب کلی لیتی یا پالوان نه خمست. شما سیز من پالوان منم زرفقار فرق نه ای پالوان آمده ده. زرفقار خنقه لگینه و زرفقار اتا دیشم میم مای دادم من لیکن صافم بار دید من دیده آدم لگنه سم بلا مول چیم نه اولا مال دنیا بلا سامسا بلا مول چیم من دنیا سم بلا مول چیم پلوان دید که آخور دیم اوش ایتا دیگن بایی که گیتا دیگن گپیم بارده این کچکین انسان دارم من دیدم مای دادم من دیده سی قلق آدم سموزه دیده زلفقار دیدم من مای دو کچکین آدم من لیکن صافم بارده سو بلان از این کت دارم این صافی آدم آخر سن خیلی من شون از خمس شو ازرده بارده اونه آب چکش اونگه تاماشه من گیت قزم بیرش ویزوال روشته گرستش اونه او بز کسبمز مثلا نشه اکتورلنه رسولنه و انا خسه اوز سوزور نزوره کتو آب تصمان فنشلش قیین زوکلی قده قید تفلیه دیگه اوز بود اصمان منم جده یخشی دیشنش چون او برنشدن نمه ده علیگه نمه دیده تواره تکست یاد نیده همه از نیشق نده لیکن اوزدن قوشب اوزن انقصدن گپرده مثلا اونشه سحنه ده 18 کبادرات دیلی گلی کچکی نگه ایپیزود ده سر تراش رو میده گلی بیه اوترس منه اوترم من هنگه کتب نمه اولیک پایلنگن گرکو ده دیلی شن اوزه تمکن نشون گپرده ماشنه ده که توتکن ده نرمات مگر سعی پشش کنیت نمیاد. اوز داره چیست ایمپروزیت کوشکی اوز داره گرفت. ده چند کوپ ایمپروزیت سلام کوشکی اوز داره مثلا. لکه یومر نوز ایمپروزیت سوم اوز داره تایل لگن هزل داره اوز گرفت. خمسه چون کی سخن داشتن اگه کو مثلا تا من بلمی ما هیچ بنه آبت من اوز داره سورم اگه نگم اینسا تکستو یاز ولپ یاد لپ کی اینشونی گپ رسم من استند اپلر بارد کو. تام ویدیم قصد تیزیس لر بار. آره ده
yana o'sha improvizatsiya qilib, yana o'tib ketib, yana o'sha mavzuga qaytib, bu endi mahorat, bu talantga bog'liqda. Bu endi Obid, Hojiboy Tojiboyev bilan endi bir keladi, demin aqalada. Lekin bir vaqt lekin Obidda baxti shunday bo'ldiki, u ham, uzrma gapingiz bo'ldi, u ham sahnada estrada artisti edi. Da? Ham kinoda ham o'zini izini, o'zini yo'lini, o'zini anaqasini. O'zini shousi bor edi. Men ko'rmaganman, lekin Tadamga Obid show deganini ko'zlaridan yo'qishib ketdilar. Nimalarni davrlarini izlab Obid show o'yinni deydilar. Televizorda vaqt qo'ysa. Juda nima bo'lish. Qochirimlar tarjima qilinmaydi. Oshni men damlaymanu, prokuror yeydi. Sendan buni kutmagandim, toshbag'ir go'zal. Essiz senga bitganlarim, doston, she'r, g'azal. Lalayu parod qilgan o'zing-ku axir. O'zingga mos go'zalni izlab toparsan. Ili sevgi do'konini vobshim yoparsan. Ulfatlarim to'yimizga tayyor edilar. Lumizin bilan video bizdan dedilar. Endi hamma rasxodlar seni bo'yningda. Ilohim, svet uchib qolsin to'yingda. Beg'ubor erurman shishadek toza. Arzimagan muhabbatga ochmagin aza. Ulfatlarga mendan uzr aytarsan. Ajrashib kelsam, balki sen ham qaytarsan. She'rini Hindistonning mashhur shoiri xullas shoir yozgan. Bu haligi hind filmini seriallari bo'lsa kerak, ha, filmlarni parodiyalar qilardi. Hali nima? O'zi Chakraborti, yana kimdir haligi? Nima? Otlari ham g'alati edi. Madina o'ynagan, nima o'ynagan? Aytaman. Xullas hamma butun Obid A teatri hammasi shu yerda o'ynardi. Bolta, Bolta Chopra. Bolta Chopra. Bolta Chopra degan personaj bor edi. Yana kimga aytaman, bular hammasi shu haligi hind kiyimlarda, hindni qanaqang deb nimalarda juda ham popular edi. Juda popular. Mana do'stimiz Adham, Adham qo'yardi televiziyada, yoshlar kanalida rejissyor edi. Adham Usmonov, mana familiya ismi nima o'tishing? Juda paytida juda ham bir gurillagan katta show edi. Endi shu masalan tarixga qaytamiz-ku, lekin menda bitta savol uyg'onadi. Aynan masalan filmlarni o'sha yaxshi men yoqtiradigan o'zbek filmlarini yillarga qaraganimda va umuman teatrni haqida ham o'sha davr teatri haqida qo'yganimda ham aynan 90-yillar oxiri, 2000-yillar boshlari qanaqadir eksperimentlar, ijodni qanaqadir bir boshqacha davrida va 2000-yillar oxiriga kirdimi yuz berdi Jahongir aka? Bilasizmi, baribir bir narsa bir yonadi, keyin baribir o'chadi-da. Bu bir tomoni. Ikkinchi tomoni albatta o'sha davrda ko'p narsani gapirish mumkin edi. Har holda bir nima o'tirdim, qanaqa qilib televizorda qo'yishgan deb. Ha, ha, ba'zi bir filmlarni hozir ham qo'yishga qo'rqishadi, lekin o'sha paytda ketgan filmlarni. Cho'chishadi shu. Yo'q, o'rtoq bo'lguncha hali qo'yishmasa kerak. Ha. Bomba. Yo, bombalar qo'yilsa kerak. Bu televizorni qancha ko'rgan davrlaringiz deydigan bo'lsam, bu ma'lumot sana sabr ikkita marta qayerda qo'yilib qolgan ekan. Doimiy ravishda qo'yilmaydi. Doimiy ravishda qo'yilmaydi albatta. Chunki lekin film. Ha. Men aytmoqchimanki, mana shu filmlarni o'sha davrda hamma narsani ochiqdan ochiq aytish mumkin edi. Mardikor to'g'risida masalan hech kim xayoliga ham kelmagan yoki bo'lmasam, deylik, o'sha changakdek qimorbozlar to'g'risida. Yoki deylik, masalan Dev bilan Pakanadagi Sotvoldiyevning gapi arosatda qolgan chala o'zbeklar deydi. Men shu jumlani keyinchalik savol qilib bermoqchi edim, lekin shu gapni ayta olish va bu syujetda qolish va televizorda chiqish va kesilmasligi.
Albatta bu albatta o'sha. Lekin maqsad bu yerda haqorat emas, maqsad bu yerda personajni ochish, obrazni ko'rsatish, xarakter aytganda, xarakterni ko'rsatish. Uni xarakteri shunaqa, u shunaqa hisoblay, ya'ni o'zini boqadigan, nima deydi, uni shousini sotiladigan odamlar shunaqa nomlar aytadi. Endi da, endi har narsani o'z nomidan ham aytish kerak-da, baribir. Xohlaysizmi, xohlaymiz. Biz baytda shu narsani aytish qo'rqamiz. Lekin teatr, kino bu narsani aytish kerak-da, chunki odamlar qachon shuni ko'rib bir ogoh tortish kerak-da. Balki hayotda bu narsani gapirmasmiz. Balki hayotda bu narsani gapiradigan bo'lsak, odamni kamsitgandek bo'lib qolamiz. Lekin san'at o'sha imkoniyatni beradi sizga. Imkoniyatni berish kerak-da. Ruschada samovrajat o'zingizni ifoda etish to'liq. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Chunki siz gapirmayapsizmi buni? Buni personaj gapiryapti. Lekin sizda bor bu narsa. Albatta. Albatta. Lekin shu jumla nimani izohlardi, ya'ni arasotda qolgan chal o'zbeklar. Bilasizmi, bir Erkin Vohidov bir to'rtligida o'qidim-da. Qani shu? Arab tili arabdan o'tib, rus tili rusdan o'tib, lekin hech qachon o'zbek bo'lmadi degan. Shu biz mana shu o'sha tomonga og'ib ketishga moyilligimiz bor-da. Umuman millat emas, insonni aytmoqchiman-da. Undan ham oshirib olishga harakat qilishimiz kerak-da. Va o'ylaymizki, rus tilida gapirsak, hali bitta Murod aytganda gapi bordi, bir katta bir yozuvchilar endi bu joyda davriga kelsa, siz o'ting, siz to'rga chiqa qoling, siz rushani yaxshi bilasiz deydi. Yozuvchilar. Storga chiqa qoling, siz rushani yaxshi bilasiz. Tushunasizmi? Mana shu keyin bir yaqinda Murod aka bilan shu to'g'risida gaplashib qoldingmi? Kechami o'tgan kuni telefonda. Kishi hozir endi Samarqandda ijodiy bir narsalar bilan bandlar. Qurilish ham bor ichida, boshqasi bor, o'zini uylarini qurib bir narsa. Haligi men aytaman, Murod aka siz haligi Tolstoy Yasniy Polyana qilganda uni post shaklicha ishqilib narsa qilyapman deydilar. Shu bilan gaplashib qoldikda, qarangda mana masalan bizda O'zbekistonda bir 200 000 yaqin koreys millati bo'lsa, shularni 99% o'zbek tilini biladi, bilasizmi? 99%. Lekin 90% rus millati shu yerda yashayotgan, shu yerda tug'ilgan, boshqalari o'zbek tilini afsuski bilmaydi. Qo'shin darajasiga chiqqan odamlarda, ba'zi odamlar uchun. Bilasizmi, chunki biz ular bilan qarangda, biz ularni tilini o'rganishga harakat qildik. Biz ularga o'xshashga, bizga faxrlantirdik, gaplashish mana shunaqa. Shu narsa bo'lib qoldi-da. Tushunasizmi? Lekin u o'zbekchani biladigan koreys millati o'zbekchani ham yaxshi biladi. O'zbekchani ham yaxshi, lekin o'zbekchani ham yaxshi biladi. Tushunasizmi? Bu ham o'sha 37-chi yillarda deportatsiya bo'lgan xalq. Nechada? Ular 1860-chi yillarda bizga kelgan xalq. Deportatsiya bo'lmagan, bosib kelgan. Farq shunda. Dedim buni aka menga. Tushunasizmi? Ya'ni imperskiy narsalar, baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi? O'sha genida shunga bor. Men juda ko'p mana oshna og'aylarim bor. Imperialistik sindrom bor-ku. Ruschani juda o'zbekchani juda zo'r gapiradigan, mendan yaxshi gapiradigan mani kursdoshim bo'ladi. Margarita Bubnova. Yoki yana kimdir. Lekin afsuski, mayli endi rus xalqi deylik, mayli uni millati, uni dini boshqa deylik. Lekin biz o'zbeklarimiz o'zbek tilida gapirish esdan chiqarib qo'yib, yana yaxshi emas-da. Lekin ular bir vaqt o'zida masalan o'zbekda yashashga harakat qilishadi qisman. Shuning uchun arasotda qolgan bilasizmi, bular o'zini o'zbek deyishga ham ba'zi paytda or qiladi. Bir xillari bor. O'zbek deyishga ham o'zini ba'zi paytda or qiladi. Yo'q, shu iloji boricha shu mana shu millatni to'g'risida gapirmasa deydiganlar bor. Lekin yana bitta narsaga qo'yib qolish kerak. Men hammamiz intervyuni ko'rdik, o'sha milliarderimiz bor-da, Alisher Usmonov degan. "В моих жилах течет узбекская кровь, я горжусь этим" деген гапирган. Biz bilamiz-ku, хотя бы shundan maqsad bo'ladimi? Shundan o'rnak olsak bo'ladi-ku mana-da, ham status katta, ham uspeshniy biznesmen, ham nima
Ну, masalan, aynan millat masalasida obyektiv ravishda faxrlanish kerak, obyektiv ravishda tanqidan qilish kerak. Qanaqadir nima deydi, masalan, qanaqadir yutuqlarimiz ham bor, qanaqadir xatolarimiz ham bor. Biz bularni bir vaqt o'zidan, masalan, bir tomondagi odamlar faqat yo'q, biz buyukmiz, ulug'miz, biz zo'rmiz deydi. Bir tomon faqat biz yomonmiz, qusurga to'lib ketganmiz, bo'lmaydi deydi. Lekin buni qabul qilish mumkin emas-da. Yo'q, albatta, men aytayapman, o'sha brilliant qanchalik qirras ko'p bo'lsa, shunchalik u. Shunchaki go'zal bo'ladi. Shunchalik go'zal bo'ladi. Shuning uchun biz qirralarimiz juda ko'p. Men aytmoqchi emasman, ham mana hozir sizga misol qilib aytayapman, o'zini ona tilini bilmaydigan o'zi bilan haqida. Va ikkinchi tomoni, o'sha Usmonovlar o'zbek tilida bergan intervyusini eshitdingiz. Mana yaxshi gapiradi o'zbekcha. Bo'lmasam umrini, masalan, yarmidan ko'pini o'sha Rossiyada o'tkazgan biznesmen, hamma ishlari, kompanyonlari chet ellik va ruslar bo'lgandan keyin. Lekin ona tilini hech qachon unutmaydi. Va lekin shu bilan birgalikda bizda, bilasizmi, biz erinamiz. Biz erinamiz. Biz erishdik. Men siz bilan ruscha gaplashganim tuzukroqda, sizga fikrimni to'laqonli tushuntiraman deb o'ylayman. Vaholanki yo'q. Vaholanki siz rus tilida gapirayotganingizdan maqsad siz o'zingizni men ruschani ham bilaman degan o'zingizni maqtash, ko'rsatish, osmonga chiqarish. Albatta shu narsa bor. Albatta shu narsa bor. O'zini yuqoriligini bildirish. O'sha yozuvchilar yig'ilganda to'rga chiqmasin. To'rga chiqish. Aynan hozir bu suhbatimiz bitta qiziq mavzuga aylanib boryapti o'zi, millat masalasiga keladigan bo'lsak, bizda tarixiy filmlar ko'paydi va ba'zilarida bizning tariximizga oid tarix shaxslarni, simolarni boshqa millat vakillari o'ynadi va bu odamlarda norozilik ham uyg'otdi. Masalan, men uchun bu o'tda ham normal holat, ya'ni aktyor agar chiqarib berilsa o'ynash kerak va bu yerda uni millati rol o'ynamaydi umuman. O'sha savol, masalan, u bizni millatga mos emas, u shu simoni to'liqligicha va to'g'ri ko'rsatib bera oladimi yoki yo'q degan savol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Sizda qanday bo'ladi, masalan, shuncha yillik? Avvalambor yaxshi bo'lardi o'zbek aktyori o'ynasa. Avvalambor yaxshi bo'lardi. Masalan, bitta gap bor-da, agar sizni teatringizda Gamlet o'ynagan aktyor bo'lmasa, Gamletni qo'ymang deydi. Gamlet o'ynaydigan aktyor bo'lmasa, ya'ni shuni dardini olib chiqadigan aktyoringiz yo'qmi teatringizda? Iltimos, shu spektakl pyesani qo'ymang deydi. Demak, lekin mavzu jihatdan shu narsa agar kerak bo'ladigan bo'lsa, men qattandir antirpriza qilib bir aktyor olib kelaman-da boshqa teatrdan. Yo Didor teatridan, yo Hamza teatridan, yo Muqimiy teatridan, yo qattandir, olib kelishga majburman. Agar shu narsa qo'yilish, masalan, qaysidir ma'noda zarur bo'ladigan bo'lsa. Gap albatta uni yaxshi bo'lardi o'zimizni millat bo'lganda. Lekin ikkinchi tomoni bor. Agar u shu rolni, obrazni shu maqomiga yetkazib o'ynasa, men kechiraman unda. Men unda kechiraman. Chunki endi faraz qiling, Mel Gibson-da. Mel Gibson. Shotlandiyalik. Shotlandiyalik qahramon, ozodlik kurashchisini o'ylaydi. Kim o'zi u millati? Avstraliyasi. Avstraliyasi. Yoki bo'lmasa, Cezarni o'ylagan Xoakin Feniks, umuman Italiyaga aloqasi yo'q. Umuman Italiyaga, Rimga umuman aloqasi yo'q. Tushunasizmi? Bu yerda gap uni qayerga Italiyaliklar o'zi umuman boshqa kino yuribdi. Italiyalik bo'lgan odamlar ham bo'lgan kino. Yoki Marlon Brando'ning Krestna Otesda. Da? Hammasi aytib Krestna Otes, masalan, Michael Italianitz. Nima degan Al Pacino, Robert De Niro, rejissyor italyanets. Ana aktyorlar hammasi italyanets. Bitta avstriyets aktyorni, o'sha avstriyets o'ynaydi. Lekin Marlon Brando o'sha italyanlarni dodi xo'jasimi? Demak, o'sha o'ynatib hech qaysi bir italyanlik nimaga Marlon Brando o'ynadi italyanni? O'zi Don Corleone degan fikr hech kimda tug'ilgani ham yo'q-da, chunki u maromidan tepagan chiqadi. Chunki agar uni original tilda, ingliz tilida ko'radigan bo'lsangiz, Marlon Brando o'zi ovoz bergan, u aynan italyancha aksent bilan o'ynagan shu ya'ni
mehnat juda katta, kolossal, Titanik, Titan uryondagi mehnat. O'zi ko'p aytishadi, menimcha bu fikrga ham qo'shilsangiz kerak, Marlon Brando'ni aynan shu cho'qintirgan otadagi aktyorsga aynan ishi bu eng nima deydi, qarab turib o'rgansa bo'ladigan va eng buyuklardan bittasi deb aytishadi. Katta maktab bu. Katta Marlon Brando umma o'zi ungacha o'zi zvezda, kino zvezda, bu katta zvezda bo'lgan. O'shaniga amerikanskiy filmlarda juda ko'p nimada o'ynagan. Deylik, o'sha pas anaqa nima edi, hozir film esimda yo'q. Hozir aytaman. Кистоша спаузала. Последнее танго в Париже. Да? И вот я был сам трамвай желания, да, фильм, да, буквально, вот ты звезда будет, поэтому, да? Великин уши, айна уши пайта, буанчо орхага, шпаган пайти, да? Ya, o'zi davri o'tdi ketdi. Davri ketdi, chunki unaqa geroy любовник, unaqa chiroyli, unaqa kelishgan. Romantik rollar o'ynadi. Unaqa payt o'sha o'tdi-da, bu o'sha qandaydir bir azgina shu, lekin baribir uni xarakteri, uni anaqasi bordi va buni o'sha taklif qilishganda bu filmga. Buni filmga hatto Mario Puzo taklif qilgan. Ssenarist borib uyam bali shotdi bo'lganda kitobini olib borib, men buni o'qingman, sizga shunaqa tavsiya qilmoqchiman, bizda shunaqa fikr bor. Chunki uni oldiga yaqinlashmas, chunki uni gonorari bu filmni yarim byudjet edi, to'g'risi, qo'pol qilib aytganda. Chunki keyin rozi bo'lib kelgan. Men aytmoqchimanki, bu boyga siz aytayotgan nima uchun mana bu personajni o'zbekni boshqa o'ynasa xafa bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Yo, bunga tushsa kengroq qarash kerak, bu san'at asari. Bu masalan haligi agar hujjatli film bo'lib, u masalan shu qahramon tri bo'lib, uni o'rniga masalan boshqa bir aktyor o'ynaydigan bo'lsa, bu albatta yomon narsa. Ya'ni yaqin tariximizdagi insonni masalan boshqa odam o'ynasa, bu maromga yetkazadigan, buni o'shani ustasini o'sha haqiqiy chin ko'ngildan o'ynayaptimi o'sha? Demak, u o'zbekni psixologiyasini ochib beryapti. O'zbekni tanishyapti. U o'zbek millat qanaqa ekanligini o'zi tushunib va boshqalarga tushuntirmoqchi bo'lyapti. Tushunyapsizmi? Bu juda katta narsa. Men bir kuni yoshligimda emas, endi shu hujjatli film o'tgan paytimda bir shu masjidlarni namoz paytini syomka qilmoqchi bo'ldim-da shu. Keyin nimani oldiga bordim, atramaydi. Buni o'zi o'xshagan masjidga kirdimda o'sha imom bilan tanishdinglar, men so'ramoqchi edim, desam ha keling keling palon paytda bo'lishlardida imom bilan gaplashdim, aytdim aka mana shunaqa dedim, taqsir shunaqa biz film debdi epizodimiz bor edi hujjatli filmda, sizni masjidingiz juda to'g'ri kelyapti bizga, shu yerda syomka qilsak, shu odamlar namoz o'qiyotganda boshqa qilayotganda haligi o'sha sam jim o'tirdilar deganda ikkita uchta muridi bor edi, o'z namoz o'qishingiz o'qiysizmi deb qoldi menga. Ular endi namoz o'qimayman masalan ha deb yolg'on gapirsam, keyin ho'p bir narsa so'rasa man bilmay qolsam sharmanda bo'lmadimi, aytdim uzr yo'q, desam man namoz o'qimaydigan odam qanaqa qilib masjid to'g'risida, islom to'g'risida film olishi mumkin, taqsir deb qoldi domlaga. Keyin domla aytdiki uzr dedi, bu yerda dedi bilasiz dedi, hatto chet ellik turistlar kelganda ham masjidlar syomka qiladi, biz to'xtatmaymiz-ku dedi. Nima uchun dedi? Chunki ular xayrli ish qilyapti dedi. Qaysi ma'noda xayrli? Mana hozir siz ham xayrli ish qilmoqchisiz dedi. Ya'ni siz olingan narsani siz kimgadir ko'rsatasiz dedi. O'sha ovrupalik odamlar ham qatgadiroq borib ko'rsatadi, mana biz balon joyda bo'ldik, mana bunaqa masjid bor ekan, zora shuni orqasidan ko'rib dedi ularni dedi yuragida dedi qalbida dedi islomga bo'lgan muhabbati oshib, ba'zi birlari o'sha islomni qabul qilishi mumkinku degan tarzda fikr berdida. Tushunyapsizmi? Men aytmoqchimanki ana shu turk
mayli o'sha serialni o'sha aktyorlari 90 yoki 50 yoki 60% turklar o'ynagan taqdirda ham bular shu o'zbek hayotiga kirishga harakat qilib o'zbekni hayotini o'sha Jaloliddinni o'sha deylik Xorazm xonini turkan xotinni qaysidir bir ma'noda tarixini o'qib shu bo'lmasa va ko'rsatgan tomoshabinlarga o'sha o'zbek millatini o'zbekni qahramoni shunaqa borligini ko'rsatish bu albatta xayrli ish va ikkinchi tomoni albatta ularni auditoriyasi ular ko'rsatadigan auditoriya turklarga ko'rsatgan auditoriyasi albatta bu biznikidan xohlasangiz xohlamasangiz bir necha barobar ko'p qiziqish masalasida ham qiziq ko'p va demak agar san'atni asosiy vazifasi tomoshabinlarga shuni kengroq namoyish qilish bo'ladigan bo'lsa manimcha bu narsa to'g'ri qilingan deb o'ylayman tushunarli ayni mani bir odatim bor kino umuman san'at ayniqsa kino olamidan mehmonlar kelganda masalan podkastda qatnashyapsam yoki shunchaki ko'chada qayerdir qanaqadir tadbirlarda ko'rishib qolsam beradigan bitta savolim bor aynan eski davr kinochilariga dom kino buzilganda nimalarni his qilgansiz bilasizmi dom kinoda man 2 yil 5 yil 7 yil o'sha yerda ishxona sifatida o'tirdim kabinetlarim bor edi kino bosh direktor o'rinbosari edim keyin 5 yil keyin 2 yilcha kinoni shu bosh direktori edim gap unda ham emas gap masalan televideniyada ham o'tirganman ishlarim bor edi boshqa joyda ham o'zbek tilida ham o'tiraman gap unda emas gap shundaki dom kino kinochilar uyi bu qaysidir ma'noda o'sha bir kinochilar kino bo'laman deydigan kinoga qatnashmoqchiman deydigan tortib toki katta professionallargacha bu ularni uyi edi bular shu yerga kelardi shu yerda qaysidir ma'noda fikr almashardi kichkinagina pastda bir bufetchasi bor edi podvolda kichkinagina bir kafechasi bor edi u yerda bir 4-5 ta zali bor edi bitta zalda doimo o'zbek kinolari aylanardi va studentlar kelardi ko'rardi shuncha kino qiziquvchilar qiziquvchilar tepada muzeyi bor edi kelgan kinoga kelgan odam muzey ochiq edi tekin edi kelib shuni ko'rib tanishardi u yerda albatta o'sha gidlar o'tirardi tushuntirardi qaysi nima deb umuman oddiy tomoshabin ham kelib aylanib kirib qolganda taqdirda ham qaysidir bir kino to'g'risida kino tarixi to'g'risida qandaydir bir fikr mulohaza olardi albatta bu kinoni kinochilar uyini buzilishi albatta yaxshi emas edi qaysi ma'noda yaxshi emasdi shu ma'nodaki masalan o'ringa o'rin masalan Karimovni bir eski gapi bor ediku o'sha davrda yangi uyni qurmaguncha eskini buzmagin degan to'g'rimi qayerdadir borish kerak bular ko'chada qolib ketdi bular 3-4 yil ko'chada qolib ketdi bular anaqada ham o'tirishdi avtopromda ham o'tirishdi yana qayerlardadir o'tirishdi arendada keyin oxir borib xronikada o'tirishdi xronikani binosida va hozir endi o'sha o'zbek kinoni yonida bir kinochilar uyi degandek qildi o'sha yerda o'tirdi lekin u ham o'sha o'rinday bo'lmayaptida tushunasizmi u yerda qandaydir boshqa bir atmosfera bordi u albatta aynan kinochilar uchun qurilgan edi u aynan shunaqa proyekt bunaqa yo'q edi proyekt bunaqa sayuzda deylik agar bunaqa proyekt yo'q edi bu unikalniy proyekt buni rahmatli o'sha Malik Qayumovich tepasida o'tirib mana bunaqa tabaretkani olib o'tirib kotlovan qazgandan tortib to oxiri tomi yopilguncha o'sha yerda o'tirardi shu chang yutib mashinani qarab kelyaptimi ani ishlayaptimi ani kranchi ishqilib obeddan vaqtida kelyaptimi qilib o'sha Malik Qayumovich degan shu kinochilarni raisi bo'lardi kino arboblar uyushmasi endi hozir kino bo'libdi союз кинематографистов raisi edi chol o'tirib hammasini o'sha kontrolga olib o'zi qo'poqlab aytganda o'zi qurgan bo'sh kinochilarni chaqirib hasharga chaqirardi boshqa qilardi то есть odamlar o'sha yerga qandaydir bir mehri bor edi lekin buni endi ko'ryapsiz shahar o'zgaryapti boshqa qilyapti
Lekin undan ham g'alatirog'i, mana shu bilmadim, balki keyinchalik kimdir, balki siz olarsiz, aynan Toshkentni o'zgarayotgan qiyofasi haqida film. Menimcha bo'lishi kerak deb o'ylayman, ya'ni oxirgi yillarni masalan aynan biz masalan xulosa qilamiz, balki bizdan keyingilar xulosa qilar bu haqida qanaqadir yasovlar. Siz nima deb o'ylaysiz masalan, ya'ni Toshkent men o'zim Toshkentlik bo'lmasam, bu yerga kelganimga 5 yil bo'lgan bo'lsa ham, birinchi yil kelganim bilan va hozirgi Toshkent o'rtasida ham ancha katta farq bor. Siz Toshkentda tug'ilgan odam sifatida, siz masalan menimcha deyarli 3 ta davlatni ko'rgan odamdek his qilasiz, chunki perestroykadan oldingi SSR, perestroyka paytida va qolayotgan SSR, bu 90-chi yillardagi O'zbekiston, 2000-chilarga chiqqan O'zbekiston va hozirgi O'zbekiston 5 ta ekan. Va yangi O'zbekiston. 6-chisi ham bor. Men albatta, yo shahar albatta go'zallashyapti. Albatta infrastruktura o'zgaryapti, albatta. Baribir anaqa. Lekin buni o'sha ko'p gapirishyapti, o'sha gen plan yo'q, Toshkentda gen plani yo'q. Kim qatgan olasi o'sha qurib tashlayapti degan, kim puli bo'lsa degan narsani qilyapti. Albatta yangi bino albatta chiroyli. Forddan so'rashgan ekan-da, Ford. Какая машина самая лучшая? Qaysi mashina eng zo'r deganda, yangisi degan ekan. Tushunasizmi? Albatta, yangi binolar hammasi chiroyli, go'zal. O'ta go'zal. Lekin u 5 yil, 10 yildan keyin qanaqa qaysi ahvolga tushadi, uni ushlab turish kerak. Eski Toshkent shu bilan ushlab turardi. Eski Toshkent qanaqangdir bir o'zini bir fayzi bor edi. O'zini fayzi bor. Televizorda ko'rib kiygiz kelardi. Borish kerak shu yoqqa. Kinoda просто Toshkentni oldi, personaj o'tib ketyapti, lekin qishloqdan chiqib Toshkentga kelyapti. И sizda просто ongsiz ravishda istak uyg'onadi, Toshkent borish kerak. Borish. O'zini bir fayzi bor edi. U hech qaysi shaharga o'xshamasdi. Hozir kvartalga kirib qolsangiz, men Turkiyada yuribmanmi, Istanbuldamanmi, yo anaqadamanmi, yo Seuldamanmi, yo qayerdaman degan fikr to'yis. Balkim bu tomoni yaxshidir. Biz qandaydir bir boshqa arxitekturalarni ham ko'ryapmiz. Lekin ikkinchi tomondan shaharni o'zini fayzi, o'zini bir qandaydir neobichligi. Bilasizmi? Va bu ma'noda aytmoqchimanki, har bir insonning o'zini pochirki bo'ladi, to'g'rimi? Kimdir xunu yozadi, kimdir chiroyli yozadi. Lekin siz bilasiz, shuni ko'rgansiz, ha, shu odam. Mana shu odam. Ha, bu ham manba ekan. Bu mani qizi anaqasi bo'lsa kerak deysa, mana shu pochirk shahardan bo'lishi kerak deymanda. Ya'ni shahar shunday qurilganmi? Shuni davom ettirish kerak. Shuning ichidan, shuni atrofida bo'lishi, shuni atrofida bo'lishi kerak. Shuni yo'qotmaslik kerak. Mana shu masalan, agar sizga o'sha yana gavharga qaytaman, agar sizga mana mana shunday gavhari berishsa, zargarga borib, mana shunga menga shu uzugingga yasab bergansa, shu gavharingizga qarab o'rtasidan bo'lib tashlamaydi, lekin o'ziga yasab beradi. Katta kichikligiga, rangiga, boshqasiga, unisiga, bunisiga qarab qanchalik o'sha garmonichni bo'lish kerak o'sha gavhar. Ana shu gavharni biz yo'qotib qo'ymasligimiz kerak. Lekin fayz saqlanib qolgan xursand qilar taraf qismlar hali ham bor. Masalan, Didor teatr atroflari, Shotrostaveli ko'chasi, bir ba'zida bir mojarolar bo'lishdi, unday qilishadi, unday qilishadi, oxiri bo'lib qoldi. Shevchenko ko'chasi sal zamonaviylik qo'shilgan-ku, lekin o'sha narsalar qolgan, ichki kirib borish ungacha ham. Kosmonavtlar parki, Telma park. Telma bor. Mayiz shahar, mana bu Xastimon tomonda anaqalar. Bular qaysidir ma'noda qolyapti shu endi shunga. Shunga xursand bo'lsa bo'ladi. Shunga xursand bo'lsak bo'ladi, lekin shuni qandaydir o'sha aytaman-ku, bekorga arxitekturga 5 yil o'qimaydi, menimcha. Bekorga bilib o'sha landshaftni dizaynga masalan odamlar borib o'rganib kelmaydi. Shunday masalan Xovrizda bitta ariq o'tadigan bo'lsa, suv butun umri oqadigan ariq bo'lsa, shu ariqqa moslab siz atrofini dizayn qilib, uni ko'mib tashlamaysiz-da. To'g'rimi? Shundan foydalanishga harakat qilasiz. Shu ma'noda aytmoqchiman. Tushundim. Chunki bu ariqni siz xohlasangiz, xohlamasangiz necha kilometrdan o'yiz olib kela olmaysiz-da. Siz hovlingizdan o'tyaptimi? Shundan foydalaningki, shundoq qilingki, o'sha go'zallik berish kerak. O'shani anaqa qilish kerak, shu ma'noda. Tushundim.
siz bilan bo'lgan aynan Xurshid Davron saytida chiqqan bir maqolada bir fikr aytgansiz ekan, men uchun deyarli Charlie Chaplin daho. Masalan, hozirgi bizni auditoriyamiz masalan juda yoshlar, 15-25 kontingentga iborat odamlar. Va Chaplin nima uchun daholigini qisqacha tushuntirib bera olasizmi? Balki uzoqroq tushuntirarsiz. Avvalambor shu bizni shu tomosha qilayotgan, eshitayotganlar shu Chaplinni bir ko'rsin. Chunki uni tushuntirib bo'lmaydi. Chaplinni daholigi shundaki, u butun yangi bir kinoni ko'chadagi o'zi kino bu bir illyuziya, bir fokus, bir sirk o'xshagan narsa bo'lganda bozorlarda teatr qimmat bo'lgan bozorlarda masalan o'sha bir 2 shilling deydi, 2 tiyinga masalan shu kelib 10 minutli, 15 minutli, 10 minutli aniqroq 10 minutli, 5 minutli tomoshalarni ko'rgan, ya'ni o'sha poyezdi kelishi vahimada endi illyuziya yopildi kino shu bilan tugadi, odamlar shunga qiziqib ko'rgan, uni ichida san'at, g'oya, syujet, hech qanaqa narsa bo'lmagan, yo'q hech qanaqa narsa bo'lmagan, yoki bo'lmasam o'sha bittasi suv sepyapti, bog'bon kichkina bola keladida qo'li bilan suvni bekitib qo'yadi, nimaga bu suv kelmayapti, nima bo'ldi deydiki, bundoq qarab ishiga qaramoqchi bo'lsa ani qo'yib yuboradi, ko'ziga suv qiladi, shu 5-10 minutlik mana shunaqangi kich syujetlar. Mana shular shu bo'lgan bozorda bo'lgan, и odamlar har 10 minutda kirib turib o'sha 2 tiyindan shu to plyonkasi yirtilib ketguncha shu narsa davom etgan, keyin siz xuddi shunaqangi o'xshagan syujet olasiz, man ham shunga o'xshagan syujet olaman. Hozirgi vayllarga Instagramdagi xuddi shunaqada qo'pol qilib aytgan Chaplinni geniyligi shundaki, daholigi shundaki, u ana shu narsani san'at darajasiga olib chiqdi va kinoni haqiqiy san'at darajasiga fikr qo'shdi shunga. U montajlari bilan emas, u qandaydir bir haligi spets effektlar bilan emas, Meliyesga o'xshab yoki Eisensteinga o'xshab, unga faqatgina fikr berdi, u unga haqiqiy insonni taqdirini ishga olib kirdi. Katta shahar chiroqlari, kichik odamni butun katta bir dunyo problemalarini kichik odam orqali ko'rsatdi, kichik odam orqali ko'rsatdi. O'sha har bitta kichkina filmlardan tashqari tortib toki katta o'sha aytayotgan Огни большого города, Katta shahar chiroqlari filmigacha, siz har bitta filmida faqat inson taqdiri, o'sha Chaplinni bechalarni qiynalayotganligi qanday qilib qaysidir ma'noda o'sha Zulfiqor obrazi chiqishi va o'sha yengishi qattadir o'shaligi murvat bo'lib, даже murvatga qiyoslaydi o'zini, murvat orasida zavod ishlab yurgan uni kirib ketib ham qoladi, murvatga aylanib qoladi oxirgi jarayonda. Prozan bo'lib aylanadi prosta. Yoki o'sha diktator degan Gitler to'g'risidagi anaqasini qarang deb. Oxiri prям 4-chi devor buzib gapirish bo'lsa-yapti. Men shuning uchun Chaplinni aytamanki, bunaqa da u ham o'zi yozgan, ham o'zi rejissyor sifatida olgan, ham o'zi aktyor sifatida o'ynagan, ham kompozitor sifatida musiqa yozgan. Tushunasizmi? Bu endi qanaqasiga, siz har bitta musiqasini ko'ring, Chaplinning musiqasi, avtorskiy musiqa. O'sha Огни большого города muzikalari, o'sha yerdagi muzikalari hammasi o'tirib yozgan. Bu shuning uchun men o'ylaymanki, biz hammamiz kinochilarni hammasi mana shu Chaplindan chiqqan. Uni keyin Eisenstein, masalan o'sha montajlari bilan, montaj attraksionlar deydi, ham крупный, общий, средний bilan уже montaj orqali fikr berishni boshladi. Yoki bo'lmasam o'sha haligi Hitchcock yoki bo'lmasam haligi Jon Ford degan rejissyorlar bilan уже bunga qanaqa bir dinamika, action beradigan bo'ldi. Ya'ni bittasi film ujas. Hitchcock suspense qo'shib beradi. Film ujaslarni olishdi. Bu masalan o'sha boyevik deymiz, o'sha Ford, Jon Ford degan rejissyor bular masalan bular hammasi Chaplindan keldida. Tu Chaplinni aytdiki, bu o'tola faqatgina kulgi yoki bo'lmasa haligi maynavochlik emas, bu san'at. 5 minutlik shoudan kattaroq narsa bo'la oladi bu narsa.
Shuning uchun men o'ylaymanki, haligacha bu yaratgan narsa, bu umuman bir revolyutsiya qilgan odam Chaplin va u teoriya emas, g'oya emas, amalda qildi shuni. Prям, nima deydi, suratga olish maydonchasida qildi, shunaqa emas. To'ppa-to'g'ri, o'zi qildi buni. Buni masalan teoriya qilib yozish mumkin, shuni mashina san'atga aylantirish mumkin, bunaqa qilsa emas. Aynan shu narsani o'zi amalda qilib ko'rsatdi. Kimgadir leksiya o'qimadi tam elektr talabaga. Kino masalan senga keladigan bo'lsak, balki bu sizni jonlisi tikkan ham savoldir, lekin tasavvur qiling, qanaqadir did shakllantirmoqchi bo'lgan 18 yosh, 17 yoshli bola oldingizga kelyapti. Jahongir aka, menda kinoga bo'lgan muhabbatni uyg'otishi mumkin bo'lgan, bilmadim, 7 ta yoki 10 ta, balki 5 ta ayta olarsiz filmni tavsiya qiling deyapti va siz unga qanaqa javob bergan bo'lardingiz? Qaysi kinolar sanagan bo'lardingiz? Endi birinchi o'rinda albatta men bilasizmi, agar deylik o'sha endi kinoni kirmoqchi bo'lgan odamga boshqa kinolar nomini aytaman. Agar u professional, lekin men shu professionalligim yana darajasini oshirmoqchi bo'laman desam, demak boshqa kinolar nomini aytaman. Chunki hali murg'ak fikr, shu kinoni yoqtirmoqchimi, shu kinoga umrini bag'ishlamoqchimi, kino nimaligini tushunib olishga cho'chishmaslik kerakda. Darrov Bergmanni ko'rgin desa, u ko'rmay, yo manga emas ekan deb ketib qolmaslik kerak. Men o'ylaymanki, agar shu yoshlar haqiqatdan, masalan shu maktab o'quvchisi deylik, kinoni qiziqadi, masalan aktyorlikka qiziqadi, bir ikkita balkim syomkalarni ham ko'rgandir, qayerdadir bir narsa o'qigandir, men birinchi o'rinda unga masalan o'sha Chaplinni ko'rishni tavsiya qilardim. Barcha filmlar? Yo'q, boshidagi, yoshligidagi o'lgan birinchi olgan filmlar, o'sha haligi bola bilan Chaplin i Ribbonnik degan malishni. O'sha yoshmalarning taqdirini taqdirini. Keyin o'sha haligi boks tushayotganlari, keyin o'sha haligi mashina ichiga kirib ketgani. Men bolani qiziqtirish kerak, men aytmoqchimanki, anaqa o'sha. Biz shunaqa, birinchidan o'sha Chaplinning yoshligini ko'rish tavsiya qilardim. Ikkinchisi bu filmini ko'rish tavsiya qilardim. Fellinini Darugi degan filmasi bor. Yo'l. Shunaqa tarjimasi bo'lsa, uni o'zbekchasi ham bor, ruschasi ham bor. Buni ko'rishni qilardim. Va uchinchi film bu, o'ylaymanki, Meliyesi vis filmlarni. Meliyes bu 20-chi yillarda, o'sha 20-chi, 30-chi yillarda olingan film. Birinchi fantastik filmlar. Bir ko'rsangiz. Meliyes. Va to'rtinchi albatta shu Eyzenshteynni, Brenni, Potemkinni ko'rsin. Chunki bu, mana masalan, men hozir aytgan tartibda ko'rish kerak-da mana. Aytgan tartibda ko'rish kerak va o'sha Eyzenshteynni, Brenni, Potemkinni. Bu endi kinolar chirishi davr. Mana mashin kinoni haqida, agarda masalan Chaplin bir betini ochgan bo'lsa, deyilgan kitob tavsiya qilgan bo'lsa bizga, Eyzenshteyn geniyligi shuki, u o'sha kitobni birinchi glavasini ochib berdiki, o'sha mundarijasini ko'rsatib berdi. Kino mamlakosi ham bo'ladi. Kinoni texnika usulini ko'rsatdi. Ya'ni siz faqatgina fikr, dialog yoki bo'lmasam qandaydir bir situativni emas, siz uni raskadrovka bilan, kadr bilan gaplashishni o'rgatdi. Kinoni ochib berdi. Ya'ni masalan o'sha siz masalan hozir bizani intervyu olyapti, общий планда olyapti. Весь фильм in общий план deb ketishi mumkin. То есть bizani suhbatimiz. Hech kim masalan yo'q ham demaydi, lekin biz крупный планlarni ishlatyapmiz. Mana qandaydir qo'shiq qattidir yoqmagan siz savolingiz bo'lishi mumkin. Yoki siz qandaydir bir interesni savolni beryapsiz, o'ylayapsiz, крупный планingizni beryapmiz, a? Siz o'ylaganingizni ko'ryapmiz. Ya'ni biz ichimizga kiryapti. Kamera bizni ichimizga kiryapti. Крупный планlar bilan birgalikda-da. Mana shu narsani Eyzenshteyn ochib berdi. Chunki ungacha asosan Chaplinning filmlarini ko'rsangiz ham, такой общий ро планда, средний ро планда, unaqa крупный, keyin oxirgi kinolarda shunaqa ekan. O'zini крупный olishlar. Asosan o'sha boshida faqatgina o'sha xuddi teatr postanovkasi qanaqa syomka qilingan bo'lsa, xuddi shunaqa syomka qilishni odatlangan. Va
ezinchlik mana shuni ichiga, ya'ni sizni nafaqat syujetni gapirishga, aktyor ichiga kirishga yordam berish harakat qildi va nafaqat aktyor, ma voqealikni ichiga, detallarni, boshqalarni, uni buni ochib berish, ya'ni shuni yo'li bor. Uni yo'li montaj. Siz uni kesib, qirqib, o'lasiz, shunasi chiqishi mumkin degan yo'lni ochib berdi. Ajoyib tavsiyalar. Yana o'zaramoqchi edim. Endi ikkinchi darajasini oshiradigan daraja albatta bular. Masalan, qanaqadir kinolar ko'rib chiqdimmi? Last von Trier'ni ko'rdim, keyin Fincher'ni ko'rdim, ularni ko'rdim. Endi nima ko'rib, kinoni qiziq qolmadikmi? Kino tushirib qo'ygan deyman, o'ylayotgan bo'lsa. Da, men o'ylaymanki, Eron kinosini ko'rish kerak. Abbas Kiarostami? Kiarostami, keyin Mahbal Baf, keyin mana hozir yangi nima rejissyor chiqdi. Yo'q, Eron kinosidan anaqa atalmaydi. Razvod po iranski degan kinoni olgan. Da? Chiqarib qo'yamiz montajda. Mana mana shu kinolarni olgan, Eron kinosini ko'rish kerak. Qaysi ma'noda? Chunki biz qaysidir ma'noda, masalan, shu Выживший deganda yoki bo'lmasa qaysidir bo'lishi deylik o'sha matritsa yoki bo'lmasa shunga o'xshagan qanaqadir kompyuterni grafikalik filmlarni ko'rib qoyil qolyapmiz-da, masalan-da, nimani Gladiator yoki Gladiator 2 chiqyapti hozir mana noyabrda premyerasi bo'lyapti. Da, bu qanaqadir katta masshtabni haligi nima deylik spetsefektlari bilan qilyapti-da. И вдруг Eron kinosini ko'ring. Hech qanaqa effekt yo'q. Abbos Kiarostamida tepaliklar, odamlarning suhbati, bolalarni o'ynab yurgani, qanaqadir dialoglar, shahar, ko'cha, ota-bola birga ketyapti. Ota-bola birga ketayotgan qarab, qaynirsi iliqlik yo'qotaveradi qadr. Bilasizmi, bitta umuman boshqa bir atmosfera va filosofiya bor. Falsafa. Boshqacha falsafa bor-da. Bitta siz uni u siz mana bitta kino Gollivud kinosi sizni David qiladigan bo'lsa, bu sizni suhbatga chaqiradi. Umuman boshqa falsafa. Keyin choydanlar o'tir gaplashaylik. Keyin bir gaplashaylik deydi. Qo'y, shoshma, bu hayot o'tadi, ketadi deydi. O'tir bitta gaplashaylik san. Mening eshitayman, yo'q, meni eshit. Yoki eshit, yoki sen ham aytarsan menga dardingni. Qani boshqacha bir falsafiy yondashuv bor-da bu kinoda. Eron kinosida. O'sha haligi Osmon bolalari degan kinoni qarang. Qarangdi, mavzu bir kichkinagina mavzu, ana qizchaning tapichkasi yo'qolib qoldi. Xo'p, nima bo'pti? Shunaqangi bir kinoni qilgan shetda. Oka singilni ichidagi nimasi, mehribonchiligi, buning ichidagi qizni adasiga, oyisiga mani tufligim yo'q deb sotib qo'ymasligi. Qarangdi, yoki bo'lmasa o'sha tipda kichkinagina detal bor. Qand yemoqchi bo'ladi hali, qancha? Tat deydi, bunga tegmaydi, masjidniki deydi. Olanda o'zimizniki deydi. Qarangdi, ota. Yoki bo'lmasa o'sha tapichkani topgandan keyin bo'ldi, borib olamiz hozir deb borgandan keyin u bechira u topgan odam musirshik bo'lib, ko'r bo'lib, u ko'r qiziga kiygizib qo'yganini ko'rgandan keyin ololmaydi buni deb qarangdi. Shu bolalarda qani bo'lmasa to'p olon qilib, menga ber, bu meniki deb turishib, tarishib olsa bo'lardi-yu. Kechadi shunda. Yoki finaldagi YouTube men hozir endi yutaman, krasovka olaman, yutaman degan paytda u birinchi o'rin u qanaqadir priz ekan, ikkinchi o'rin krasovka ekan degan qanaqa narsalarni berganda. Doktor hozir sizdan kuladiku. Shuning uchun men aytmoqchimanki, Eron kinosini ko'rsin deyman. Birinchisi ketdi. Ikkinchisi bu albatta o'sha Interstellar degan film bitta boshqatdan ko'rsin agar ko'rmagan bo'lsa. E'tibor bilan bu safar. E'tibor bilan. Chunki nima uchun bular doval orqasida gaplashadi? Nima uchun bu vaqt o'tyapti? I nima uchun? Tushunasizmi? Bitta juda bir katta bir falsafa yotibdi-da. Sababi o'sha qahramon toki o'tga borib, o'sha yerga nima qilguncha butun hayot umri o'tib ketadi. Va men o'ylardimki, agar ko'radigan bo'lsa, biror joyga bormagan odamni hayot shunaqa deb aytgan sezmasligi mumkin. To'ppa-to'r. Keyin Vavilon degan bitta film bor. Bu o'sha Babil deydi, uchta istoriya. Arab bolalari
keyin o'sha Amerikadan kelgan turistlar Arabistonga borgani va yapon qizi taqdiri haqida uchta istoriyali Babel deydi Vavilon. Shu kinoni ham ko'rsindirdim bitta. Demak, hozir bizda uchta bo'ldi. Va men Abdullajonni ko'rsindirdim. Uni ham qayta va boshqacha. Qayta va boshqacha. Abdullajon 5-sini to'xtatib o'tishdan oldin. Menga aytishdi, podkast tayyorlayotgan vaqtim va Jahongir Qosimovni podkast qilamiz deganda montaj, Abdullajon montaj haqida so'ra. Film ancha katta bo'lgan ekan va Jahong aynan Jahongir aka filmni yakuniy holiga keltirgan ekan montaj bilan va ancha joylar kesilib ketgan ekan dedi. Va agar aytib bera olsalar bu jarayon haqida dedi. Biz bu uchun qanaqadir sizlarni podkastingiz uchun qanaqadir tarixiy hujjat bo'ladi deb aytib o'tdilar tanishlarim. Aytib bera olasizmi Abdullajon montaj haqida? Qaysidir ma'noda shunaqa bo'ldi. Men u paytda Zulfiqor edi mani do'stim, og'aynim. Necha yildan beri institut paytdan beri birgamiz va mani o'sha televideniyaga olib kirishgan, o'sha man anaqa so'ragan, televideniya kelmaysanmi ishga? Man televideniya man. Man ishlayapman zo'r. Televizorga. Men nima? Men nima? Syomkani o'rganamiz, montaj o'rganamiz, bu dedi. Man o'sha ishlayapman. O'sha sababli. Zulfiqor qamni Zulfiqor so'qituvlar gapirish tasavvur qilish qiyin. Yo'q, shunday birga ishlashga ishladik, boshqa qildik. Keyin kinoga ham qaysidir ma'noda shu mani bir anaqa sababchi bo'ldi olib ketishga o'sha deb bilan pakana paytida ssenariy yozilganda badiiy kengashda shu ismni ham просто do'stona hazil qilib qo'ymaganmiz nima yo'q buni murod aka balki qanaqadir tasodif bo'lmaydida lekin mumkin shuning uchun shu Jamol Zulfiqor aytganda deb bilan pakana o'tgan paytda kim buni qilishi mumkin badiiy kengashga olib kelganda bitta prodyuser bor Jahongir degan badiiy kengash va xuddi shu narsani man eshitmagan holda man o'zim keyin Murod akaga qaytargan ekanman Murod aka mana shunaqa mana shunaqa degan xullas man aytmoqchimanki man o'sha paytda sho'r peshinlar ya'ni bedavagi degan filmni tugatganman qisqa metrajli film avtor ssenariylari Zulfiqor Musoqov bilan rahmatli Rixsoy Muhammadjonov edi Bahodir Odilov ham o'sha paytda birinchi bo'lsa degan filmi ikkita qisqa metrajli filmida uni ham avtor ssenariysi Rixsoy aka bilan Zulfiqor Musoqovni bir paytda oldik va u o'sha paytda Abdullajonga tushdi ya'ni uchalamiz uchta proyektga ikkita qisqa metrajli va bitta katta bo'ldi to'la metrajli film ishga tushdi va Vatan kinostudiyasi Melis Abzalov o'sha paytda badiiy rahbar film olinyat biz endi filmimiz уже tugadi boshqa bo'ldi borib prizni уже olib keldik и film katta film endi u bir yil ishlaydi to tugayotgan paytda hali syomkasi ham tugamagan biz tugatgan keyin montajlari boshlandi keyin bir kuni o'tirdik ko'rmagandim kinoni Melis aka bilan Jamol Zulfiqor Rixsoy aka o'tirishuvdi xonada keyin Melis aka aytdiki kino katta bo'lib ketibdi dedi buni montaj qilib qisqartirish kerak dedi qanchalik katta endi bir 3 soatlik material borda 3.5 soatlik material bordi ya'ni u anaqa kamera motori nima emas aynan prям ungacha u bu joyga kelsa bo'lingan ha уже film tayyor holida film tayyor holida 3 soat 3 soat qolavergandi u ham mana shu bunisini ham olish kerak ekan buni ham olish kerak ekan lekin ssenariysi ham ssenariyda bor edi lekin o'sha ssenariyni qisqartirish kerakmi deb paytida bilmayman xullas man u kinoni bir joylarini ko'rdim shu yerda обсуждение ketyapti endi uni qisqartirish kerak buni kim qiladi kim uni montaj qilish kerak dedi keyin shunda Melis aka Jahongir san yordam bergin dedi shunga dedi san o'rtog'isanku dedi man u paytga to'g'rimi o'rtoq edim buni yaxshiman lekin to'liq metraj filmni hech qachon man montaj qilmaganman unaqa paytga unaqa nechinchi 91-yilmidi nechi o'zi olib bo'lgandingiz 89-yilda man 89-da faqatgina changak qolganmanzsizni kinongiz edi man buni olganman endi asosan televideniyada ishlayman ko'rsatib nima Melis aka u gapni gapirdi manga yordam bergansan dedi montaj qilgin dedi keyin man aytdimki mayli lekin mana bitta shartim bor dedim qanaqa shart dedi aytdim man montaj 10 kun qilaman dedim hech kim kirmaydi dedim Melis aka siz ham Rixsoy aka siz ham uzlat hattoki Zulfiqor ham kirmaydi dedim faqat montajyor ayol bilan o'lmas opam bilan birga qilamiz keyin Jamol aytdiki
А что, одним глазком хотя бы посмотреть нельзя, да? Чего вы себе такой зубы нам до курзам будем видим? Это Джамарш, кричи, не надо, только ты там очки, там узень хорошо. Я ее больно чудно, на месте, боб ты, да, он кун берели. Кейн, утро, он кун, он мы запомнил, уже хамад Джойлана, или Микеланджело, это такой, лишний, уже бороды фильм. Хан лишний Джойлана, он тащишь, керек, ты? Уже лишний Джойлана, он тащишь, ну, он кумы бір қапта әмесінде ел, Джамал ешінді, ашақты. Кес вас сілемі, дірді, үрші. Кес омсын. Дірді, ешінді, ешінді. Мен білемен қанағы ол, қалбатты. Чүнкі, әгер ол кіргенде, ол мені мен кес омасын. Жанжалаш қолардың. Йоқ, яп жанжалашты мәс. Ол мені күндірерді. Үйтіп шықарды. Әді, жоғаны, енді бұл бәзір дейін. Мамында команда осы бол. Это искусство, жоғау, это искусство. Я так вижу. Я художник, я так. А я монтажер, я так режу. Агар у бўлганда масалан мен бунақа қарамасам, чунки у албатта халақ берди, чунки у кинони эгаси, у айтгандан кейин масалан бўпти, майли шунақа экан. Йўқ, мен чиқиб кетишим керак, йўқ, ўшани айтгани қилишим керакди, албатта. И ким масалан ўзига хўп деди, мен шунда айтмоқчиманки, Зулфиқори аввалонбор ўша менга ишониб шу нарсани топширганига, мен мелиса кетадими, Рисовай кетадими, мен кинони эгаси у эди. Нет, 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 я сам сделаю, не надо мне. Помощники, ну хочет, пусть посидит рядом. Это более рада. Лекин, я на хайтера бейтана. Да, я хайтера бейтана. Бринчу, он дышу. Асар. Асар, я тогда. Бзану орам, да, мысалан. И минь, алиге. Яхан дос болели, уруш болели, башкали. Лекин, бринчу, он да. Шу асар, шу бадилик. Болиш керек, бринчу, он да. Бахадыр. Рекі елдашып шынақы кәпі барады, рахмат ене. Асар зор чықсан, кеген саслау и сачтемся, кеген... Бұлыш оламыз. Бұлыш оламыз, кеген өзіміз қатта. Бұл насаны ма қазы беймала айтшым сәбәбі, өзі сұртыптылады, өзі титрді емек. Чүнкі өзі Зулфиқор өзі бірнеше мәтті айткен, дайыма айтып келедіңден сұра сейзам, я... Куда еще гап хайтаршим, еще что мэн бемола лайчим. Масалан. Лекин бұны афиша хмима маати хлинген. Я мэн айдам пак, айна кино че дейвірген, ану тукула дагула дейшта, айчо хонграк, монтаж хуген, айчо хонграк, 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 монтаж не ухиген, ма фақат кене қысқартырым, қысқартырып чыққан, кесіп чыққан. Кесіп, керем аз жойларын айтоласың мысалы қанақа эпизодты мысалы кесіріп кеткен немеге отты біріншіден башқа тіпті линиясы ем бар еді сюжетті ішінде осы линияны көбінше алып тастадым яғни екіта чүнки әлі инопланетяны келіп жатты ғой енді екіта қанағандыр американы шпионы рус бомжыға айланған өзі қафияда шұнда ішіне келіп осы әлі әбділлажанды қыдырышып жатты яғни осы әлі инопланетяны қыдырышып жатты деген қанағандыр басқа бір линиялары линия бар еді ол осы асаси линияны қосылады лекин олар қосылмасты кейін бұл менге еріш тұйылды тұрысы и осы нәрсені кеткеннен кейін кейін Зулфиқорды өшетті өші кесілгеннен кейін өші қысқарғаннан кейін әлбетте нема қылды кейін үнді Хусан Шарипов закадри тексті пайда болды да шында сценарийде жоқ еді а ол сценарийде жоқ еді жоқ шыннан кейін пайда болды фильм қандайдыр уже яғдетілгеннен кейін өзі ем көріп түскеннен кейін Спилбергке хат жазышы башлады Хусан әке де шығасыз ба мен жоқ еді бұл нәрсе сценарийде башыда кинокінчалік қосылған ол просто айтқан еді Абдуллажан пьеса сценарийсіде посвящение Стивену Спилбергу деген просто посвящение кеткен яғни Стивен Спилбергке бағышлаймын деген а хат кейін туылды Хусан әкені шақырып кім оқиды кім оқиды Хусан әке оқиды деп кейін Хусан әкені алып келіп осы жерде тепеста едім жамал бәшкене қыласың деп кино жақсы еді десем нет нет подожди деді и хақиқатта мен бәшкене болады деп ойлағанмын но шунақаң өпішіп кеткен айттым да зор жақсыны жақсы деш керек деген браво деген ростан ақша шыққан yana bir savollardan bittasi bu как tavsiyaday o'tar menimcha oxirgi marta браво mazza qilinib yorvordilayin deb tomosha qilgan filmingiz qanaqadir nimadir ekstaz qo'zg'agan film kim bizanikimi yoki farqi yo'q oxirini ko'rdingizda
vau, Jahongir Qosimov maza qildi deb ayta olasiz o'sha vaqt kino ko'rgandan keyin. Bilasizmi, bu eski kino bo'lishi mumkin. Ancha oldin olingan. Lekin men yaqinda uni ko'rdim. Chunki boshda ko'p gapirishdi. Men bir maqtagan kinoni ko'rgim kelmaydi, to'g'risi. Ancha o'tgandan keyin yaqinda ko'rdim, haqiqatda juda bir yaxshi olingan ekan va yaxshi mazmunli kino ekan. Bu o'sha Razvod po-iranski degani. Yangida o'tgan tavsiya qilgandingiz. Ha. Mana shu film mana Eronni aytamiz, ha, diniy, islomiy respublika deymiz. Inqiloblar. Boshda inqilob bo'lgan, hozir masalan hammasi shu hijobda yuradi, qandaydir bir sanksiyani tegida yuradi. Lekin bularni san'ati shunaqangi bir nozik, shunaqangi bir tushunarli, shunaqangi bir ta'riflab bo'lmaydi. Aslan, agar tomoshabinlar orasida kinoga sabr etmaydiganlar bo'lsa, balki siz ham bilarsiz, bitta qo'shiqchi bor. Muhsin Namjo. Balki eshitgandirsiz, eronligi ham shu darajada qo'shiqlar aytganki, uni qamamoqchi, o'ldirishmoqchi, suiqat qilishmoqchi, ommaviy ravishda sazo ham qilishmoqchi, qarang. Bir vaqt o'zida undan nafratlanadigan omma bor. Bir boshqa vaqt o'zi uni sevadiganlar bor. Va u, masalan, uncha-muncha ijodkor, bunaqa nima deydi, menimcha erisha olmasa kerak, ya'ni bir vaqt o'zi sizdan nafratlanadigan odamlar ham bo'ladi, bir vaqt o'zi sizni sevadigan tomoshabinlar ham bo'ladi. Masalan, bu qanaqadir kuchni bildiradi-da, shu uni kliplarini ham ko'rsangiz, klip aytganday, ular san'ati juda nafis deysiz-ku. Klip deyishga uyalasiz bu narsani. Qarasa bu kino bo'ladi deysiz. Shuning uchun men shu filmni tavsiya ko'rib, men просто men Alloh mana shunaqa bilasizmi? Bitta halollik to'g'risida ham ota-onani naqasi to'g'risida ham qadr qimmati odamlarga ishonchi masalan endi hamma narsa bor deyman ichida de. Man bilmayman bunaqa qanaqa masalan aytamanda masalan mana shu filmni tegida mani familiyam tursa man bo'ldi boshqa kino emas. Lutfiy Navoiyga aytganda o'sha ikki qator ikki misra she'ringa вот karyeramni yurardim dedi-ku, almashtirib yubordim kitobimni. Sizni ham shunaqa bo'lgan ekanda demak. Juda bir juda ham zerikmaysiz-da. Hani bir xil aytadi, bu ezma kino nima o'zi tushunmayotibman, qachon tamom bo'ladi emas-da. Ham qiziq, ham nahotki shunaqa kino olish mumkin, nahotki shu voqea to'g'risida shunaqa kino qilish mumkin degan bir sizni professional jihatdan hayron qolasizda. Tomoshabin jihatdan hayron qolasiz. Tomoshabin sifatida ham aktyorlarni o'ynashi. Endi bu aktyor, men Iron aktyorlarga shu gap yo'q, bular hammasi bo'lma. Juda talantli san'atkor, talantli aktyorlar. Ha, Jahongir aka bir qiziq savol. Sizdan farzandlaringiz, nabaralaringiz, jiyanlaringiz masalan tasavvur qilaylik, balki unaqa bo'lmas, qanaqadir nima deydi, qo'rqib o'tganingiz, mana deydi, yomonroq edi, saviyasi pastroq edi, nima deydi, trash qanaqadir kino ko'ryapsiz, ko'z tushib qoldi. Yig'ishtirgin, nima, Tarkovskiyni ko'r, или bilmadim, хотя бы Мартин Скорсезени ko'r, degan holatingiz bo'ladimi, yo, o'zi taslim bo'lganmisiz? Yo, uni ko'rdim, yemanu, lekin ko'rmagan shuni deyman-da, boshqa narsa ko'r, nima ko'raydi deydi. Ajab bo'lsa sport ko'rgin deyman-da, o'shuncha bo'lsa ma'no bor deyman. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Lekin bular baribir ko'raveradi, mendan bekitib bo'lsa ham ko'radi, boshqa bo'ladi. Lekin men ko'rolmayman, bilasizmi, men masalan odam hamma narsaga ko'nikish kerak-ku endi. Endi ko'ryapti, ko'rayotgan bo'lsa-chi, men etdim junjikib ketadi. Men haligi fizikaga qabul qilmayman buni shu darajada. Balkim bu yomondir, bu balkim men psixikaga atqanayin hamdir o'sha. Lekin o'sha 5 minut ko'rganimizda ma'lumda, yo o'chirgin deyman, yo agar ular mendan kuchli bo'lsa, hammasi barobar bo'lib ko'rayotgan bo'lsa, demak men chiqib ketishim kerak deyapti. Shu. Atak, men o'tirib ular bilan birga, ha xo'p, mayli sizlar ko'rayotgan ekansizlar, men ham ozgina ko'ray deyolmayman. Majbur qilganman, qila olmadim deb o'zimni, yo'q. Ular ham tavsiya qilgan kinoni birga ko'ra olmadingiz, buni ko'rgan vaqtlar bo'lganmi? Yo'q, ular ham shu. Ular ham masalan, men ko'rgan kinoni ko'rmasligi mumkin, lekin endi bolalar kanish ko'rmaydi.
چون با ولی گیت من ایست که مطفیل نکوریل مثلا زمرد و قمت قنق دمره که سانیم مطفیل کور میدیم من اقی مطفیل یکرمی آشته بلگم مطفیل من نازم طلاق و جایف یانگور ماین یاغاد کور میدی بلی من اقی مطفیل یا که مثلا نورشتین یوشک تو ماینی بلی کور میدی من ایتو مستد که بلی اولدر واسیزم کور میدی بلی باشقه نسی کورد بلی من موازد چی بلی نو تاور شنا قدر بلکم شنا قدر بلکم بلکم شنقه بلکم بزیا شنقه بوگاندر مس داور مسلسیه پر فکر айтылганда сиз ҳам балки қўшларсиз балки қарши чиқарсиз масалан айтишади-ку кино бузилиб кетди санъат бузилиб кетди деб айтишади лекин подкастларимиздан бирида режиссёр Сарваканиев айтганди кино бузилиб кетмайди санъат бузилиб кетмайди одамлар жамият бузилади кино санъат буни шунчаки ойнага тутилган ойнадек кўрсатиб беради холос Bu bo'lishi kinoyam buziladi albatta nima buzilmaydi chunki bilasizmi kino ikki tomoni borda bittasi o'sha san'at bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi bu albatta ishlab chiqarish tijorat albatta tijorat albatta har kim shu ma'noda agar biznes qilishga qulay bo'ladigan bo'lsa albatta shu narsani qiladi mana faraz qiling 2000-yillarni o'rtalarida ده 2010 yillarga cheng nima uchun hamma kino ishlab ketdi chunki u paytda kino plyonkadan tsifraga o'tgan paytda va endi siz kino ishlab chiqarish uchun kinolaboratoriya kerak emas plyonka amerikadan kodek sotib olish kerak emas jarayon ancha tezlashgan hammasi ichida va bu ham arzonlashdi ya'ni siz o'sha bo'layotgan va ham ikkinchi masala kino zallarida video pushkalar paydo bo'ldi video ekran paydo bo'ldi ya'ni videoni aylanib turadi plyonka oldingida ha ya'ni proyektor emas o'sha shuni ko'rsatadigan mayli xira bo'lsa ham shuni ko'rsatadigan bo'ldi va bu arzon bo'ldi va odamlar ikkinchi uchinchi tomoni mavzu jihatidan bizga yaqin tanish bo'lgan mavzu ya'ni ota ona sevgi va qiz yigit va qiz o'zbek yigit va qiz boy qiz kambag'al yigit kambag'al bola boy qiz qaynona kelin tushunasizmi mana mana shu mavzular yangilik bo'lib keldi chunki bungacha hech kim olmagan edi bitta olingandi o'sha nima ozarbayjon film qaynona degan film u ham qanaqa musical ko'rinishda o'sha mavzuda shu masalan o'sha kelinni kelishi boshqasi yoki bo'lmasa spektakllar bordi shunga o'xshagan masalan parvona yo'qlar Obid Yunusovni roli yo'q man aytmoqchiman shu mavzu bor edik ijro yo'q u gap unda emas mavzu katta bitta ikkita qolganlari hammasi o'shaligi kommunistik sotsialniy geroy qurilish u bu mahalladu gap mahalladu gap ham komediya qarang ana de lekin mana mana shu ichkidagi mavzu masalan siz endi bilmaysiz bu kinolarsiz hozir mahalladu gap yor yor nani aytasiz lekin o'sha paytda juda ko'p kinolar masalan o'sha ming buloq anaqalari degan yoki bo'lmasam banalniy filmni aytyapsiz juda bir o'zbek film shunaqangi bir непонятный фильм olganda endi sotsialniy geroy bor qahramon bor strokada boshliq uni haligi bitta brigadir ichadi uni tartibga chaqirish kerak u bu keyin uni qiz yaxsh ko'rgan qizi o'qishga ketib qoladi tushunyapsizmi qanaqadir stroyka bilan qanaqadir bir narsalar bilan bog'liqda hammasi yasama narsalarda a bu oddiy man seni sevaman man ham seni sevaman lekin adam qarshida deydi buni konflikt shu tushunyapsizmi nimaga qarshi a endi san zotimiz past ekansan bo'lganku hozir bor edida shu narsalar shu mavzu borda uni qanday yoritish u boshqa masala lekin shu mavzular yaqin bo'lgani uchun shular trendga kirib ketdida va buni olish ham oson bo'ldi va endi faraz qiling siz u kinoni 3 oyda tugatasiz va premyerasini qilasiz va unga deylik 100 so'm ishlatasiz 100 so'm pul sizda albatta yo'q lekin siz bilasiz bundan oldin qaysidir rejissyor 100 so'm ishlatib 500 so'm foyda qildi demak siz
Menga qolimga kelib, "Aka, menga 100 so'm bering, 3 oydan keyin menga 200 so'm qilib beraman." Farqli 3 oyda 100%lik men dividend olyapman. Ya'ni pulim ro'vini shuncha tug'yapti. Konechno, men sizga pul beraman. И siz 3 oyda не только meni pulimni beryapsiz, siz o'zingiz pul ishlayapsiz. Va keyingi pulga, keyingi kinoyizga yana qandaydir bir jamg'arma to'layapsiz. Aktyorlarga ham, komandaga ham joy to'layapsiz, hammasi bilan ishlashga qo'yilyapti. Hammasi bilan. И siz pribilda qolyapsiz. И siz 1 yilda 2-ta, 3-ta kino olyapsiz. И tomoshabin ham kinoteatr ham aytadi, "Davay kelgin" deydi. И давай реклама, и давай. И odamlar shunga kelishni boshladi. Ya'ni yangi mavzu, yangi narsaga. Voy anu, shu paytda esingizda bo'lsa, birinchi o'rinda kimlar? Ashulachilar. Ya'ni o'sha paytdagi qo'shiqchilar o'sha heroylarni o'ynashni boshladi. Va qo'shiqchilar hammaga tanish, konsertlari bor. Haligi nima deydi bu? Не проигрышный вариант, да? YouTube вариант, да? Сразу білесі, чүнкі бұл концерттеге паром пыл бүтшады, бетті қазы мен сөмге весь фильм болады. Ход каньон сразу. А, okay. И у келі отты. И у ям сіздан пыл омейді. Чүнкі у бір ой, екі ой давамыды кинода ойна отты, и хар күні экранды, қатты экранды, и яна популянс онда ашым отты. Концерттеге келеді потом? Концерттеге келеді кейін. Екі тойге чақыршады? Топа тоғыр. Чүнкі, ұшынасын ба? Бетті қамасы бәр-бәр ойнады де. Ма система қосыл өлді. И любой беспроигрышный варианты. Шу дуам етші башын. Лекін, ва икінші таманды режиссерлі, бұлі қатты киноге кіріам етуді. Қатты киноге бұліге ел ең ғыды пленкада алышке. Вағат қысқа метраж дүйлерді. Фақат кені қысқа метраж дүйлерді, ва өзіні көрсәтші керек. Айнан шу кино мінам, цифровой кино мінам, бұрын нәрсе ясашке қарекат қылды. Бұрын қанақыңдыр бір вокалы, актерлары, конфетмас нормальный ішләтшке. Бір конфликт, ішіде бір драматургиясын ойлашке қарекат қылып, өші пайтты давырда частный студиялы яман кино әлі ішләмәді. Лекін, бұны орқастан, әлігі, немәні шалын орқастан күрмеген су іше дейді, орқастан кейін кіріп келді ки, ой, қанши ішләт өтті бі, 100 сон, окей, мән 50 сонге шкинона беремен. Бір ойда. Бір ойда. Үш ойам ма? Бір ойда сіз 100%-лік принцип аласыз. Йоғы дейді, нақам дейді, қана. Болды, мән паланшын шағырты мән дейді. Сіз үнге ұрып үліп білерс. У хақытты бір ой ішіде, үшін асаны қылып, ва мәңге прибіліні береді, декен кішкіне. 100 сон мәз, 50 сон. Әкен сіз ойлайыз, бұнда 10 тақсақ че? Ха, шапкені, естен? Өтшіңасым, и кеге, мән өші қатты артысынан омадым де, мән енді пүлім етмей отты, елісімге омын ма? Қаражат бар, өші өші көн. Мән кампыт қыдырышы башлайым ма? Кем кейкіранге чықады, мәнге пүл береді, мән шы киноге залаш қынамыз. Киноге залаш қымайды, өзінің гонорарын ішлейді. Киноге чықын ке оттам, кеттік дейді. Шыңасыз ма? Мәне шу манада киноны, хам тан нархы, хам обрусы, мәне шынақ қырып, паске қарап, қарап түшіп кетті. Ва кейін тамашабин әлден еткенді уже сезді. Тақа-тақ тоқтатты кейін барышы. Яғни, аслан, олдан актерлер дойме рәвіш тұзын сіз ішлер шарт мөгеміз қолзып? Йоқ, қарсыз ке, йоқ. Йоқ, чүнкі үші пас режиссерлер, мәне қарай, Мұрат әке, әну қырғылайыз бар көн, үші қылығыз мәшті қыберін? Өтті әну кинода қылудым көн мәмін, е, мәшті-мәшті ейді де мәшті қыбарын? Мәне қарай шы бұнасы ансан? Ең башым қатырген шы үші қылығы мәшімді, әлі, құрды мәшінақы. Мәшімінен өтіп етедіген бұл. Оқсар ойына берем, өзгені өл. Адамлар көрсін. Мәшімінен өтіп етедіген бұл. Мәшімінен өтіп етедіген бұл. И шу қопақлы беткенде, кинон тан нарқын ем, ұмыма абырусын ем, анықасын ем, шүрі барды. Бұл кинолар өзіні, өзі еп қойды. Чүнкі ولن توختش ممکن است. ولی کرپیل ولرده. چونکی مثلاً ایلیسوم اوج قمّت بود که مثلاً اوج 20 سوم گیم ولی دیگه بوده دکینانه. شما اسم؟ لیکن بو 20 سوم لیکینانه. ارتباط ویدیو کانتنت که کریکو مثلاً خت کدوم؟ اینترنت دامه، باشکن جای دامه، کاسیت دامه. بله بار بچه خدا کو من. تماشا میکنم مثلاً چیکات تو؟ خودت به تلویزیون ده، چاست نی تلویزیونی کورس دارن. این منو کورگم آدم بله بارم. ونه ما خواصلوزی کینا خنگا بود تو زه. دیشی باشلد ده. خازر گه، اوشی کندگی مواما خازر تلویدنیانه اوزبیک سیریال لرده هست کنم. تا نوالا لرده.
Зеленовыйлар. Ну, конечно, айтады. Улар таңқыт қылышқан үйелесен ош. Жан утурста гапиришкан, е сен шуни көрөсөңбү деген хаял кеп калады-ю. Болду, демек не только утурста гапиришкан адам келедир. Шунун үчүн мен айтмакчыманки, мен ашу кесел уяк болду, чүнки бу барбы какадыр өтүш керек бу. Какадыр барыш керек, туура. Бир кыл айтады, оголу кылмайапты-ю. Ана кылмайапты-ю, алеги гиохвантты кылмайапты-ку, биле иштепти-ку, туура. Мен иштеймиз, лекин сиз уга устаны чакырсаңыз, иштешке. Машты менге арык казып берген. Yarım metrelik iğne, bir metre çukurluk. Bu ise, bu 20 santimetre iğne, yarım metre çukurluk ise, siz kop değişiniz gereği mi? Zeytir, yurtta, ben sen ne dedin? Sen de, okey, ben de... Ben şuna kışlayayım. Şuna kışlayayım, ben ne kışlayayım? Ben kolumdan kemiydi, başka ne deyiniz? Ya, ben başka oğlu kağıtken yok. Yok, ben oğlu kımadım, ben oğlu işledim ki, hakkımı vereyim de dursa. Şuvası mı? Çünkü için, her bitti işçi, uzun işini halal kılıp, Biliş gereği, keçikinde hep ders etip kaldı. Biliş mi? Talantlı adam, bu manışı, uzun anı talantlı adam, uzun küçüğüne kılala mı kim ben, kılamaz mı kim ben, şaşma ben, kılaman desem, kılamayı kalsam ki kim ben aydar bu kalmıyor, sebepçi bu kalmıyor, yoğunçı bu kalmıyor, deydi. Koldan hiç iş kimiydi adam, böyle okey deydi, kılaman deydi. Yoraman. Yoraman dedi. Ya adam kıladı. Kıyamısın o sen. Adam kıyan işi adam kıladı. Ben oraya hemen kılaman dedi. Şurası Çünkü o açıyordu bir miydi onge? Aşı asa böyle işte prost. O ha. O şeyini asa, onun rezultatına onu... Ne oluyor asa böyle, plan asa böyle. Böyle, şu bana. Şunun için... Şunun için mesela başka rejissör... Yakşı rejissör kino bir adam hiç kaçan... Balki yomon kinoga qo'shilib qolmaydi. U tegin yomon bo'lish kerak, shunda yomondan yuraveradi. Xo'sh, maliga o'rtada dengiz, ikkita dengiz o'rtasida parda bor-ku. U bu yoqqa barvlar o'tib ketmasa ham, bu yoqqa o'tib ketadi. Xuddi shunaqa mana shu narsa bor. Men bunga ishonaman. Men sizga taniydigan, biladigan, balki ishlagan, do'st bo'lgan nomlarni aytaman va siz iloji boricha maksimal qisqa ularga ta'rif berishga harakat qilasiz. Ba'zida bir so'z bilan, ba'zida bir ikki so'z. Xo'p. Demak, boshladik. Zulfiqor Musoqov. Talantli odam juda. Ergash Karimov. Ergash Karimov ustoz. Juda bu menga juda yordam bergan. Ergashga meni birinchi navallarimga kadr ortidan o'qiganman. Zekadim de, daraması zor ödemedi cüda. Televizyonda bir kişiyle gelmez, ustazdı o halde de. Arkadaş. Baht. Ali Hamraev. Ali Hamraev, talantlik, cüda avantürlü adam. Avantür. Avantürlü adam. Şurat Abbasov. Ben ustazım. Bu, biles mi? Ben aşı Şurat Abbasov'da ben kup nesen organı, daramasın. Doğru, harkıl adam, harkıl nesen deydi. Lekin aktyor bilan ishlashi Shuhrat Abbosovchalik bizani o'zbek kinosida bunaqa keyingi pokoleniyasi endi man anaqalarni Nabag'aniyevlarni aytmayman lekin o'zini pokoleniyasidagi aktyorlar bilan number one ishlaydigan rejissyor hali bunaqa rejissyor hali yo'q judayam katta master juda katta master master sayyor master master Bahodir Yo'ldoshev Endi Bahodir aka bu faylasuf. Buni rejissyor desak bo'lmaydi, uni faqatgina u tor nima qilamiz? Maestro faylasuf. Maestro bu faylasuf, bu hamma tomonlama. Endi bu nima deydi? Bu ensiklopedik zaha musiqa, she'riya, g'azalxonlik, rejissura, aktyorlik mahorati. Men prosta men baxtim shu odam bilan qo'lda shogird bo'lganman i bitta filmda shu Dev Pakanada birga ishlaganimiz men uchun baxt, men hech bu narsa g'ururlanib yuraman. Ha, men bu qadar akam bilan birga ishlaganman. Nozim To'laxo'jayev. Nozim To'laxo'jayev, bilasizmi? Juda talantli, lekin shu odam afsus shu intrigalarni orasida yuvib ketadi, bu katta xudojnik edi shu bilan. Ayub Shahobiddinov. Ayub Shahobiddinov endi hozir yosh desak ham bo'lmaydi, shu bilan ham 50 ga borib qoldi shakli.
Bilasizmi, juda bir tonki intelligentni, juda bir ziyoli. Lekin rejissyorda xarakter ham kerak-da. Вот мен айтардым ки ўжарлик эмас. Аниганиги ўзини бари ўжар бўлиш эмас. Характер деганда сиз ўша одамларингиз чунки сиз кораблда капитанисиз-да. Масалан, ўша қариб кетияпсиз. Қалум дин қақадир қариб кетияпти. Ҳамма кема деб одамлар йўқ деди. Қачон келамиз деди. O'shonish kerak-da o'shatga borishdi. O'shatdan Amerikani topishiga qit'a Hindistonga ketyapman degan narsani topish kerak-da. O'shatga borish kerak, odamlarni ishontira olish kerak-da. Mana shu xarakter. Anaqa Orson Welles aytgan-ku, rejissyor – это прежде всего характер degan. Karim Mirhodiyev. Ну, Karim aka bu ham ustoz, ham juda katta aktyor. Karim aka Актер с большой буквой? Да. Да, был как-то мастер. Кайсы мана да мастер. И на... Она хам кино да. Ма ойлар на театр да учамас дудам, лекин кеча мана спектакль да курып. Ма койкалдам. Чунки куп ли айтарды ки, кармаке куп текст ядламиды. Унге шуи кисты. Чунки ман шуем кем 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 кенде. Кеплерин куп. Машин, ярым на кыскат тпешсе бомас мы дырды. Хоп, майлы кыскат тпешсе кайсы нап каламыз дырды. Билярдым. Lekin bu yerda ishlasa, да, aktyor hali aytganingizdek большой буквы. Obid Asomov. Asomov, Obid, rahmat. Bu, это bir komik kechida, bir айсберг komikini ko'ramiz, lekin tagida bir qirollik darajasidagi bir fojiani, dardni ko'rardik-da. Hali bu o'qilmagan kitob edi bu aktyor. O'qilmagan kitob. O'qilmagan kitob. Murod Muhammaddo'st. Ну, бу энди Murod aka bu nima desam ekan, bu katta bir yozuvchi, katta arbob. Bilasizmi, 20-asr dramaturgiyada, adabiyotida agar shu birinchi uchtalikka kiradigan odamda juda katta shaxs. 20-asrning 3ta eng yirik dramaturglaridan biri. Kitob adabiyotchilar, nima deydi? Yozuvchi. Yozuvchilardan biri. Men shunaqa deb hisoblayman. Va bu buning bilitsi bo'lsa, men oxirida podkastning yakunida bu men o'tta bir личный savolim bor. Kamdan kam odamlarga beraman. Bir marta Sanjar Nazar nashriyot egasi, balki bilsangizam kerak, akademik nashr muallifiga bergandim. Rauf Parfi yoki Faxriyor? Endi Faxriyor mani do'stim. Sanjar akam shunaqa deganlar. Bu albatta man bilan 2-3ta ssenariy bir yozganmiz. Lekin she'riyat bo'yicha, конечно, Parfi это великий. Bu shuni yana qaytadan boshqa tug'ilish kerak-da odam. Kino olinish kerak bo'lgan shaxslardan bitta bo'lsa kerak. Haqida. Ne, bu juda bir fojia. Man u odamni afsuski ko'rmaganman. Хотя бір пайтты ешеген екенбіз, мен көрмеген екенбен шу адам, көп адам ешкенбен шу дұрсты. Мен шырешкенбен шы Саид Ахмат әкеләмінам, Шүкір Ханымыр Зайфләмінам, башқа, лекен Рауф Парфыны, хич мен көрмеген екенбен де, шықпен Абдулла Арипіна, Еркен әкеләмінам, сұхбатты өгенбіз, Рауф әкеләмінам, мен хич ешлем, лекен мен үшін бір, конечно, бұл, адамлен гәпі бойынша, bu juda bir katta bir g'alaba. Katta g'alaba. I shaxs. Ajoyib ta'riflar. Jahongirga katta rahmat vaqt ajratganingiz uchun. Rahmat shobani. Juda ham men masalan uzun gaplashib o'tirib zavq qolgan, masalan menimcha sizga ham o'sha davrlarni eslash uchun ancha nima ba'zi vaqt ko'zidan yosh chiqib ketdi. To'g'ri. Va o'ylaymanki bizni auditoriya juda ham qiziqadi kino san'ati mavzusiga, masalan doimiy ravishda so'rashadi bizga shunaqa nimadan suhbatlar beringlar, chunki hozirgi yoshlarda masalan hammalari men tengi atrofdagi odamlar ishga kirdida hayotida nimadir izlayaptida va hayotida o'sha nimadirda menimcha kino san'atdan olmoqchi va menimcha biz hissa qo'sha olaylik bu narsaga deb o'ylaymiz. Bu uchun sizga katta rahmat, vaqt ajratganingiz uchun.
sizlarga katta rahmat, avvalambor taklif qilganingizga va shu tomoshabininglarga, sizlarni shu odamlarga uzoq umr, baxt saodat va yaxshilik, faqat yaxshilik tilab qolaman, chunki yaxshi bo'lib qolar, xudo xohlasa. Yaxshi bo'ladi. Katta rahmat. Sog' bo'linglar.